بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون ambiyo surasining avvalidagi uch oyatda alloh taolo aytadiki odamlarga hisoblar yaqinlashdi ular bo'lsa g'aflatda yuz o'giruvchi bo'lib yuribdilar ularga robbilaridan qanday bir yangi eslatma zikr kelsa albatta uni o'ynab eshitadilar qalblari lag'u holida eshitadilar va zolim bo'lgan kishilar yana shivirlashadilarki bu odam o'zlaringga o'xshagan bir odam bo'lsa ya'ni payg'ambarlikni iddao qilayotgan bu odam rasulullohni nazarda tutyapti sizlar ko'rib turib shu narsani sehrga ergashib ketaverasizlarmi deb bir birlarini rasulullohdan qaytaradilar yunus surasining bir yuz birinchi oyatida esa alloh taolo aytadi oyat mo'jizalar ogohlantirishlar iymon keltirmaydigan odamlarga foyda bermaydi baribir bugun tafsir darsidan al qomar surasini tafsirini boshlaymiz allohdan madad so'rab asosan bugun gapiradigan mavzularimiz yuqoridagi ikki suraning oyatlaridagi mavzular bo'ladi ambiyo surasidagi va yunus surasining bir yuz birinchi oyatidagi ma'nolar al qomar surasi oy surasi degani biz ko'p ishora qilyapmiz qur'on koinot jismlariga juda katta e'tibor qaratgan suralarni nomini koinot jismlari bilan nomlagan masalan avvalgi surani o'tdik yulduz surasi an najm bu sura qomar surasi oy surasi mana o'ttizinchi yuzda yana bir surani o'tdik ashshams quyosh surasi bor yana bir sura o'tdik al buruj surasi yulduz turkumlari yana bir sura o'tdik al toriq chaqnovchi yulduz degani ko'p suralar hattoki qur'on bu suralarni nomini osmon jismlariga atagan bu qur'onda astronomiyaga ya'ni osmonga insonni qiziqtirganligidan bo'lmasam qiyomatgacha keladigan bir odamlarni jannatni do'zaxi uchun kerak bo'lgan kitobni suralarini nomini bunaqangi bir osmon jismlari bilan nomlamas edi qur'on al qoma surasi makkada nozil bo'lgan ulamolar bu narsaga ittifoq qilishgan chunki oy bo'linishligi haqidagi sura bu rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mo'jizalari oy makkada bo'lingan kofirlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mo'jiza so'rashgan qani bir mo'jiza ko'rsat payg'ambar bo'lsang deyishgan xuddiki mo'jiza ko'rsatsalar iymon keltiradigandek oxiri rasululloh sallallohu alayhi vasallam allohni yordami bilan mo'jiza ko'rsatganlar osmonda turgan oy ikki bo'lakka bo'lingan ikki tog'ni orqasiga tushgan bo'linib bo'linib bu narsa ah, sahih rivoyatlarda mutavotir bo'lib kelgan bir qancha sahobalardan tobiinlar zamoniga borib batar ularda ko'payib mutovotir darajada rivoyat qilingan bu narsa oy bo'lingan rasulullohni katta bir mo'jizalari bu sura mana shu narsaga munosabat bildirib nozil bo'lgan keyin makkada ya'ni rasululloh mo'jiza ko'rsatdilar baribir iymon keltirishmadi endi tabiiyki bu narsada bularni bir ogohlantirib qo'yish kerak edi mo'jiza ko'rsatilinadida ular keyin buni ustidan kulib qolib ketavermaydi bu oddiygina bo'lib aslida mo'jizadan keyin iymon keltirmasa bir millat u millat halok bo'lishi kerak o'tgan ummatlarda shunaqa bo'lgan alloh taolo oyatda aytgan biz mo'jizalar jo'natishligimizni bizga man qilgan narsa shuki avval mo'jiza jo'natsak odamlar uni yolg'onga chiqarardi keyin ya'ni halok qilardik deydi misol uchun samud qavmiga olloh taolo tuya mo'jizasini ochiq mo'jiza qilib berdi ular uni yolg'onga chiqardi olloh oxiri halok qildi uni samud qavmini demak aslida mo'jizadan keyin millat halok bo'lishi kerak u ustidan kulib xohlasa ko'rsat deb ko'rsatsa ham keyin yana ustidan kulib qopi ketilvermaydi endi olloh rahm qilgan ummati muhammadga mo'jiza sabab ularni olloh halok qilmagan rasulloh sallohu alahi vasllam zamondagi kofirlarda ham mo'jizani ular yolg'on desa ham hat qilmagan lekin baribir bunga bir munosabat bildirilishi kerak edi bu shahar bedarvoza emas xohlasang ko'rsat deysanda ko'rsatsa ham iymon keltirmaysan ana shunga munosabat bildirilib aytyapmizki sura nozil bo'lgan al qomar surasi bu kofirlarga tahdidlar qiladi sizlar endi bu mo'jizaga iymon keltirmay xotirjam yuraveraman deb o'ylamanglar deb kofirlarga qattiq tahdidlar keladi hozir o'z navbatida bu mo'jizadan ham keyin iymon keltirmaganligiga ge, rasululloh mahzum bo'lib qolganlar rasulullohga tasalli bildiriladi bularga foydasi yo'q siz xafa bo'lmang bularga chunki kishi masalan da'vat sohasiga chiqsa his qiladi agar bir odamlar gapingizni tushunmasa shunaqa his kelaveradiki sizga men tushuntirib berolmayapman shekilli degan his kelaveradi odamga nima qilsam ekan yana qanaqa qilib tushuntirsam ekan deysiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham agar odamlar u kishiga mana shu mo'jiza ko'rsatsalar ham iymon keltirishmasa oyatlar o'qib bersalar ham sharhlab bersalar ham iymon keltirishmasa mana shunday his qilib qolardilar men tushuntirib berolmayapman shekilli bularga agar yaxshiroq tushuntirib bersam yoki mana yanada kattaroq bir mo'jiza ko'rsatib bersak oxirigacha olib boraversak tirab mo'jiza desa bersak oyat desa bersak yana boshqacha so'rasa uni ham bersak oxiri borib burchakka qissak shu iymon keltirib borsa kerak deb rasululloh harakat qilaverganlar odamlar hozir ham bahsda shunaqa fikr qiladiyu bir odamni shu deydi raddiya berib berib gapirolmaydigan qilib tashlasanglar şey deydi masalan shu odam oxiri oh, tan bersa kerak deydi buni o'sha tortishayotgan odam ham o'zi shunaqa his qiladi chetda qarab turganlar ham shunaqa his qiladi unday emas har qanaqa uslub bilan gapirolmaydigan qilib tashlasangiz şey ham ishonmaydigan odam ishonmaydi shu paytda o'sha siz da'vat qilayotgan odamga o'ziz bo'lsangiz o'ziz boshqa birov bo'lsa boshqa birov unga tasalli bildirishingiz kerak bu sen nuqsoningdanemas unaqa deb o'ylama bu odam o'zi gapga kirmaydi bu odam o'zi gapga kirmaydi shu darajadaki insonni qarang biz insonmiz odam bo'lib turib odamga tushuntirib berolmasligimiz u ayrb emas endi qarang yaratgan olloh yaratgan olloh mo'jiz o'zi mo'jiza ko'rsatsa tushunmaydi bular deyapti biz oyat <laughs> o'qib berishimizni qo'ying oyatni sharhlashligimizni hadisni sharhlashligimizni bizda nuqson bor tabiiyki olloh istagandek tushuntirib berolmaymiz baribir lekin olloh o'zi keyin kavniy bir oyat jo'natadi kavniy oyat degani mo'jiza olloh jo'natganiga ishonmagan odamga siz o'qib berib qanaqa qilib ishontira olasiz uni buni ham qo'ying olloh s jo'natganiga ishonmaganini ham olloh ertaga <laughs> bularni tiriltirsa qiyomatda jahannamga solsa jahannamga jahannamga kirib chiqsa ham hattoki olloh aytganki va ruddudegan agar dunyoga qaytarilsalar ular yana shu dunyoda avval qaytarilgan ishlariga qaytib ketardilar ular degan ko'ryapsizmi <laughs> demak ishonmaydigan odam jahannamga kirgizib chiqarsangiz ham ishonmaydi siz unga raddiya bera olmayotganligingizdan emas bu yoki bir tushuntirib bera olmayotganligingizdan emas bu xullas ikkala tomonga mana sura kerak edi bunga ishonmayotgan kofirlarga tahdid bo'lishi kerak edi va ishonmayapti yanada bitta mo'jiza ko'rsatsak ishonsa kerak deb o'ylayotganlarga tasalli edi bu ana shu uchun unga munosabat bildirib sura nozil bo'ldi endi qarang Xo'p, oy bo'linish hodisasiga munosabat bildirilishligi bor yo'q ikki og'iz gap ekan kofirlarga tahdid mu'minlarga tasalli A nima uchun hozir bu bitta sura tushyapti 55 oyatlik sura 55 ta oyat bu sura ikki og'iz gapga ikkita oyat bilan munosabat bildirib qo'ysa bo'lmasmi? 55 oyat nimaga kerak mana bu asli munosabatni tagida boshqa gap bor degani ya'ni, yani munosabat bir odamlarni e'tiborini jalb qilishlikka bir kalit xolos uni ortidan odamlarga katta katta aqidalar o'rgatilindi misol uchun haqni qarshisida botil ahli qanaqa bo'lishi sunanlari o'rgatildi ya'ni har doim uni biz demak hayotda qo'llaymiz endi qiyomatgacha haq kelsa unga qarshi qaysarlik qilayotganlarni sifatlari o'rgatilindi o'shandan biz bilib olaveramiz qanaqa bo'ladi ular ikkinchidan ularga biz qanaqa muomala qilishimiz kerak qaysarlarga mana shular o'rgatilindi uchinchidan tarixdan qancha ibratlar misol qilindi hozir keladi millatlar nuh qavmini zikri keladi ot qavmini zikri keladi samud qavmini zikri lut qavmini zikri fir'avn zikri keladi va hokazo tarixdan qancha misollar keltirildi undan keyin bu o'tmishdagi kofirlarga hozirgi kofirlarni qiyos qilish ilmi o'rgatildi min degan oyat keladi hali nima endi sizlarni kofirlaring avvalgi kofirlardan yaxshimi hammang bir gur avvalgi kofirlar haqni qarshisida nima qilgan bo'lsa hozirgilar ham xuddi shunday qiladi bu sunanlar bir xil va avvalgi kofirlarni olloh nima qilgan bo'lsa hozirgilarni ham xuddi shunday qiladi bu sunanlar bir xilligi like o'rgatilindi oxir oqibat keyin bu haqqa ergashganlarni oqibati qanaqa ka bo'lishligi bilan sura yakunlanadi shuning uchun ham aytamiz doimo mana jamiyat ichida bo'layotgan hodisalarga munosabat bildirilganda qanaqadir ka katta bir olamshumul voqealar bo'lyapti masalan mana shu paytda siz o'ylamang faqat bu yerda munosabat maqsad deb nima bo'ladi munosabat bildirgan bilan deb munosabat bir kalit bo'ladi uni tagidan siz odamlarga kerakli bo'lgan aqoidni eshigini ochishingiz kerak tushunarlimi munosabat bizga kerak emas aslida hech narsa o'zgarmaydi munosabat bildirish bilan masalan bir odam boshiga bir musibat keldi tasavvur qiling chiqib o'sha yerda unga bir musibatiga bir og'iz bir fikr bildirasiz bu aslida hech narsani o'zgartirmaydi to'g'ri lekin o'shani asnosida siz u odamga musibat kelishiga sabab bo'lgan illatlarni unga eslatib o'tasiz munosabatiniz unga kalit bo'ladi qur'on mana shu narsani bizga doim o'rgatgan sababi nuzul degan ilm bor qur'onda ya'ni bir voqea sodir bo'ladida o'sha sababidan keyin qur'on nozil bo'ladi bu munosabat bildirish degani jamiyatni ichida bo'layotgan voqealarga qomar surasi ham xuddi shunday deyapmiz munosabat suralaridan uni asnosida esa ellik besh oyat bilan katta katta aqoidlar kirgizib o'tilindi odamlarga endi har doimgidek surani mavzularga taqsimlab olamiz to'rt mavzuga taqsimlab o'rganamiz surani birinchi mavzu birinchi oyatdan sakkizinchi oyatga qadar yuqorida aytganimizdek haqqa ergashmaydigan odamlarni sifatlari bayon qilinadi va ular bilan qanaqa qilib muomala qilish kerakligi mo'minlarga o'rgatilinadi nima qilish kerak ular bilan oxirigacha davom ettiraverish kerakmi janjalni yo yu yuz o'girish kerakmi to'xtatish kerakmi mana shu narsalar o'rgatilinadi sakkizinchi oyatga qadar keyin to'qqizinchi oyatdan qirq ikkinchi oyatga qadar o'tmishdan ibratlar keltiriladi haqqa ergashmayotganlarga va hozirgi bu haqqa ergashmayotganlarni sifati o'tmishdagilarni ayni sifati ekanligi keltiriladi bir xil rol o'sha rol uni rolni o'ynovchilar o'zgargan xolos to'qqizinchi oyatdan qirq ikkinchi oyatgacha nuh qavmi zikri keladi ularni payg'ambarlariga qaysarliklari ot qavmi zikri payg'ambarilarga qaysarliklari samud qavmini zikri payg'ambarga qaysarligi lut qavmini fir'avnni mana shu toifalarni zikri keladi uchinchi mavzu qirq uchinchi oyatdan ellik uchinchi oyatga qadar bunda alloh taolo o'tmishdagi kofirlarga hozirgi kofirlarni qiyoslaydi mana bu judayam kerakli ilm chunki hozirgi zamonda odamlarga qur'onni oyatini gapirib bo'lmaydigan bo'lib qolgan bir oyat aytsangiz u au firavn narigisini aytsangiz u abu lahab yana bittasini aytsangiz u valid ibn mu'ira xuddiki o'tmishdagi kofirlargina shu yomon bo'lgan hozirgi kofirlarga esa bu oyatlar tushmaydi hozirgi odamlarga ana shu narsani botil qiladi qirq uchinchi oyatdan boshlanadi ellik uchinchi oyatga qadar uchinchi qismida surani akuffarukum oru min ulaykum deb zikr boshlanadi nima sizlarni kofirlaring anavi o'tmishdagidan yaxshimi <laughs> tushmaydi sizlarga bu balolar ular shu ishni qilganda shunaqa balo kelgan bo'lsa sizlar shu ishni qilsanglar ham xuddi shunaqa balo keladi nima sizlarni farqlaring bor ulardan ellik uchinchi oyatga qadar <laughs> mana shu <şu> mavzular <laughs> muhokama qilinadi <akılına. gülüyor> keyin oxirgi ikkita oyatda to'rtinchi qism ellik to'rtinchi va ellik beshinchi oyatlarda mo'minlar bu narsalardan istisno qilinib ular go'zal xotima bilan xotima topganligi gapiriladi xulosa qilib shundoq qismlasangiz qamar surasini qarang mag'zi nima ekan dunyoga kelamiz haq keladi botil keladi haqni rolini o'ynovchi bo'ladi botilni rolini o'ynovchilar bo'ladi keyin botilni rolini o'ynovchilar qayerga ketadi haqni rolini o'ynovchilar qayerga ketadi mana shu narsani tushuntiradi bu birinchi marta aytayotgan gapimiz emas <laughs> bu bu o'n martalab takrorladik adashmasak bu narsani chunki qur'on buni shunaqa ko'p takrorlagan makka suralarini xohlagan surasini ochib shundoq umumiy maqsadiga nazar soling a ana shu gapni topasiz u makka suralari uzun suralar bo'lsin mana qamar surasiga o'xshagan ellik besh oyatlik yoki undan ham uzun masalan hud surasi shunga o'xshagan uzun uzun suralar yuzlab oyatlik suralar yoki uch oyat to'rt oyatlik kichkina kichkina suralar bo'lsin bir xil masalan hozir shu aytgan gapimizni qarang qamar surasini mag'zi dediku dunyoga kelamiz botil bor haq bor botilni rolini o'ynovchilar bor haqni rolini o'ynovchilar bor botilni rolini o'ynovchilar jahannamga haqni rolini o'ynovchilar jannatga shu gap qarang mana qamar surasini mag'zi deyapmiz val asr surasini tafsirini o'tdik shundoq tarjimasini ochib qarang ayni shu gapni o'zimi alloh asrga qasam deydi asr degani zamon ya'ni nima yani. uchun zamonga qasam chunki shu za zamonda o'ynaliladi rollar inson zoti borki ziyonda de deydi hammamiz demak zamonga keldik ziyondamiz inson zoti borki ya'ni botil rolini o'ynovchilar ziyonda ya'ni jahannamda keyin haqni rolini o'ynovchilar bor haqni rolini o'ynaydi ular iymon keltiradi solih amal qiladi bir birini haqqa chaqiradi bir birini sabrga chaqiradi ular go'zal xotima bilan ziyon ko'rmay xotimasi yakunlanadi xuddi shu mavzumikan ko'ryapsizmi kichkinagina asr surasini olib mag'zini qarasangiz katta katta qomar surasi hud surasi arof surasi ana shunga o'xshagan suralarni ayni mag'zi faqat avval aytganimizdek kengaytirib borilavergan suralar ya'ni kattartirib xullas mana shu to'rt mavzuga bo'lib o'rganamiz surani asosiy maqsadni tushundik suradan nima ekan ya'ni endi har doimgidek yana bir narsa bor surani bir o'zagi bo'ladi uni ichidagi eng asos oyati eng katta uni haligi tomiri qamar surasida bitta oyat bor to'rt marta takrorlanadi surada to'rt marta takror keladi oyati biz qur'onni eslatma uchun oson qildik eslatma oluvchi bormi deydi surani qarang to'rt marta takror kelgan mana shu oyat surani mag'zi ana shu ya'ni eslatma ol ko'zingni och gumroh bo'lib yuraverma qaysarlik qilib surani asosiy tomiri shu oyat buni bu oyat tafsirida inshaalloh yana sharhlaymiz endi bunga qo'shimcha surada yana bitta oyat to'rt marta takrorlangan bu kana buabi va nuzur degan kalima oyat qanday bo'lar ekan meni azobim qanday bo'lar ekan meni ogohlantirishim degan oyat surada to'rt marta takrorlangan buni bu surani qamchisi desak bo'ladi misol uchun aytamiz bir odamni bir marta ikki marta uch marta ogohlantirasiz bir narsadan keyin qo'lingizga bir kaltakni olasizda qanday bo'lar ekan aytganini qilmaslik deb urasiz yana bir narsani gapirasizda qanday bo'lar ekan aytganimni qilmaslik deysizda yana urasiz har tanbehizda shu gapingizni takrorlab savolaverasiz qamchilaverasiz odamni qamar surasida ana shunga o'xshagan kofirlarga qamchi bor to'rt marta darrov urilinadi ularga har biri qizig'i bir halok bo'lib ketgan millatni zikr qilinadida masalan nuh qavmini keyin ot qavmini samud qavmini va e, fir'avnni har birini zikr qilingandan keyin bittada mana shunaqa kaltak bilan ularga darrov urin ogohlantirish qanday bo'larekan gapga kirmaslik qanday bo'lar ekan azob qanaqa ekan endi mana azobni sotinglar deb darrovuiad bu narsani biz al mursala surasini tafsirida ham aytgandik mursalat surasida ham xuddi shunaqangi o'nta kaltak bor darra voyu yama izii har xil uslublarda olloh tanbeh berganda har tanbehdan keyin mana shu kalimani takrorlayvergan o'n marta takrorlangan holiga voy bo'lsin yolg'onga chiqaruvchilar dedi o'n darra bor edi bunga o'xshagan narsani biz hali yana mana qomar surasidan keyingi sura ar rohman surasida o'tamiz har bitta oyat davomida akua takror kelaveradi ey insonu jin qaysini yolg'on deya olasan robbingni ne'matini bitta ne'matni gapiradida keyin yana bir kaltak uradi qaysisini yolg'on deya buni yolg'on deya buni yolg'on deya olasanmi va hokazo bu qur'onni ana shunaqangi darralash uslubi odamni darralamaydi miyani darralaydi qotib qolgan miyani ochib yuborishlik uchun aqllarni charxlaydi mana <mari> bu narsa shuning uchun ham qamar surasida to'rt marta takrorlanganqanday bo'lar ekan azobim qanday bo'larekan ogohlantirishim gapga kirmaslik ya'ni shunga o'xshash yana bu sura shuning uchun ham aytsak bo'ladi tanbeh surasi kofirlarga ogohlantirish mo'minlarga esa mo'minlarga targ'ib surasi shuning Şu, uchun ham qurondan eslatma olishlikka ishora qilgan muddakir kalimasi surada olti marta keladi muddakir degani mutazakkir eslatma oluvchi bormi qani eslatma olinglar bu qur'onni sharhlanglar tushuntiringlar ichidan ibratlar chiqaringlar qani kim bor bundan eslatma ololadigan degan targ'ibot tashviqot olti marta keladi muddakir zikri kofirlarga ogohlantirish esa an nuzur kalimasi ogohlantirish ogohlantirish kalimasi o'n bir marta keladi ko'ryapsizmi ogohlantirish tashviqotdan ko'proq bo'lishi kerak shuning uchun ham qur'onda aksar oyatlarda nazir bashirdan oldin keladi ya'ni ogohlantirish xabar berishdan oldin keladi hozir odamlarga faqat yelkasini silab gapirsangiz yoqadi jannatdan xush xabarlar berib nozil ne'matlardan gapirsangiz hech odamlarga shu jahannam haqida gapirmasangiz qo'rqitmasangiz ularni kofir bo'lish haqida mushrik bo'lib qolish haqida gapirmasangiz odamlarga faqat itni yeah, it sug'orib jannatga ki kirib ketish mushukka boshini silab jannatga kirib yani ketish ana shunaqa narsalardan gapirsangiz men sizni gapirsam aldagan bo'lamanda axir bu tadliz deyiladi olloh ko'p gapirgan narsani kam gapirish olloh kam gapirgan narsani ko'p gapirish qarang deyapmiz mana al qomar surasida ham xususan jamiyatga qarashinigiz kerak siz jamiyat qanaqa ka jamiyat o'zi agar fisqi fasodga bosib yotgan jamiyat bo'lsa botib yotgan jamiyat uni oldiga borib siz xushxabardan ko'proq gapiravermaysiz ogohlantirishdan ko'proq gapirasiz bunga bir misol mana shu qomar surasi tushgan jamiyat qanaqa jamiyat edi makka jamiyati shirkka kufrga fizqi fasodga harom harijhga botgan jamiyat edi to'g'rimi ana shu uchun u yerda ko'proq inzor gapirilgan ogohlantirish qo'rqitish a mo'minlar jamiyati bo'lsa ekan bechora mo'minlar endi qiynalib yuribdi dunyoda deb ularni kayfiyatini ko'tarish uchun ularni ruhini ma'naviyatini ko'tarishlik uchun ularga bor xush xabarlardan gapirasiz bu qur'onni siyosatini to'g'ri tushunish kerak kimga qanaqa da'vat qilishlikni aks holda bu, bu firibgarlik deyiladi olloh gapirgan o'rinda boshqa o'rinni olib u yerda gapirish yoki olloh ko'p gapirgan narsani kam gapirish kam gapirgan narsani ko'p gapirish bu qur'on manhajiga xiyonat bo'ladi bu narsa endi suran tafsilotiga ki kirishaylik olloh taolo aytadi qiyomat soati yaqinlashdi va oy bo'lindi ya'ni demak oy bo'linishligi qiyomatni alomatlaridan bo'lgan chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi kelishliklari qiyomatni alomatidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih hadisda aytganlar ana va saatu hakazo men va qiyomat soati mana bunday de jo'natildik deb ko'rsatkich barmoqlari bilan o'rta barmoqlarini yonma yon qilib <quiżyben> ko'rsatib berganlar bu nima degani ko'rsatkich barmoq bilan o'rta barmoqni o'rtasida uzunligini farqini qarang bu faqat yonma yonligi ishora qilinyapti degani emas bu yerda mana ikkita barmog'izni tiklang ko'rsatkich barmog'izni va o'rta barmog'igizni keyin ikkalasini uzunligini farqini qarang ko'rsatkich barmog'iz o'rta barmog'izdan ozgina kalta to'g'rimi demak mana bu o'rta barmoqni dunyoni umri deb hisoblasangiz e? rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerda kelyaptilar dunyo umrini qarang mana bu ko'rsatkich barmog'izni uchi ana shu yerda kelyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam demak dunyoni o'tgan qismiga nisbatan qolgan qismini eng oxirida kelyaptilarmi mana qarasangiz ko'rsatkich barmog'iz o'rta barmog'izni tirnog'iga to'g'ri kelib qoladi uni uchi to'g'rimi demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyoni eng labida ya'ni oxiratni labida keldilar eng oxirida keldilar lekin barabir, Urta, da da yani bu degani baribir rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelganlaridan qiyomat qoyim bo'ladi degani emas ekan chunki qarang ko'rsatkich barmoq bilan o'rta barmoqni o'rtasida masofa bormi baribir ya'ni uzunligida masofa bor nima bo'lganda ham lekin oxiridalar dunyoni lekin bu degani rasululloh keldilar bo'ldi endi qiyomat degani emas chunki kofirlar mana shunaqa talab qilardi Ey qiyomat qiyomat deysan qani yi 20 yildan beri qiyomat deysan olib kel qiyomat dedildi de. bu nodonlar shuni tushunmasdi diğen bu yaqinlashdi degani bo'ldi endi degani emas chunki farqi bor baribir qancha farq bor masofa bor Ko'rsatgich barmoq bilan o'rta barmoq o'rtasida de xulosa qilib aytsak bugungi kunda ma'lumot tahlil qilish bo'limida zamonda infografik ma'lumot bor buni masalan qarasangiz hamma sohada qo'llaniladi ma'lumotlarni o'sish kamayish miqdorida misol tarzida aytsak bugungi kunda mana oddiy bir virus ko'payyaptimi kamayyaptimi uni tushyaptimi miqdori yoki oshyaptimi miqdori qarasangiz infografik ma'lumot uslubi bor unda chiziqchalar bilan ko'rsatib ketilaveradi ko'payotgan bo'lsa uzunlashtirib kamayayotgan bo'lsa pastlashtirib chiziqlarni mana shu narsaga rasululloh sallallohu alayhi vasallam asos solganlar aslida mana shu ishoralari bilan dunyo ilmi dunyo yaralingandan boshlab qiyomatgacha bo'lgan zamonni va rasululloh salllohu alayhi vasallam o'zlari kiygan zamonni kelgan alayhi vasallam infografik uslubda ko'rsatib berganlar ikkita barmoqlari bilan men va qiyomat mana bunday de jo'natildik deb qiyomatni uzun bir ko'rsatkich barmoq deb bilsangiz mana e, o'rta barmoq deb rasululloh sallallohu alayhi vasallam esa o'shani yonida turgan ko'rsatkich barmoqlar ana shu zamonda keldilar ya'ni xullas maqsad oy bo'linishligi qiyomat yaqinlashganlik alomatlaridan bo'lgan endi yuqoridagi savolga javob beryapmiz unda nimaga qiyomat bo'lmayapti oy bo'linganiga salkam bir yarim ming yil bo'ldi rasululloh zamonida makkada bo'lingandi u hijratdan avval bir yarim ming yil bo'ldi qiyomat yaqinlashdi deganinglarga nimaga qiyomat bo'lmayapti unda mana shu narsani tushuntiryapmiz ha desa ma deb bo'lib ketadigan darajada yaqinlashdi degani emas bu birinchidan ikkinchidan olloh huzuridagi vaqtga nisbatan qarasak bu haqiqatda yaqinlashdi chunki bizga bir yarim ming yil o'tib ketgan bo'lsa bu gap tushganligiga olloh huzurida endi bir yarim kun o'tdi xolos robbingiz huzuridagi bir kun sizlar sanaydigan ming yilga teng aytaylik yana hali besh yuz yil hayot bo'lsa ham misol uchun aytyapmiz ikki ming yil o'tsa shu oyat tushganiga e ge, ikki ming xop, yil bo'lib ketdi qiyomat yaqinlashdi deganinga hali ham qiyomat bo'lmayapti yolg'on bu gap deyolmaysiz chunki olloh huzurida bor yo'g'i ikki kun o'tdi xolos ikki kun o'tdi bor yo'g'i uni ustiga olloh huzurini qo'ying koinotdagi jismlar umri nisbatidan qarasangiz ming yillar hisob raqam hisoblanmaydi koinotda gapirilganda eng kamida milliondan gapiriladi million yil tushunyapsizmi masalan yulduzlar paydo bo'lganligiga ikki yuz ellik million yil bo'lgan besh yuz million yil bo'lgan eng kamida milliondan gapiriladi va odatda milliarddan gapiriladi koinot paydo bo'lganligiga mana o'n uch yarim milliard yil bo'lgan quyosh paydo bo'lganligiga to'rt yarim milliard yil bo'lgan yer paydo bo'lganiga ham xuddi shunday to'rt milliarddan oshiq vaqt bo'lgan oy paydo bo'lganiga ham xuddi shuncha vaqt milliard tasavvur qilyapsizmi buni oldida ming yil qolgan bo'lsa endi qiyomatgacha rostdan tugadi deganida to'g'rimi <mim> misol uchun <mim> aytaman qarang bundan o'n yillar avval taxminan ilk bor mana <mim> ma telefonlarga solinadigan xotira kartalari chiqdi flesh kartalara, kartalara. Qarsayız, kartalar xotira kartalari o'sha birinchi chiqqan vaqtlarida qarasangiz xuddi shu hozirgi kartalar hajmida edi bir yuz yigirma to'rt megabayt bo'lardi eng kattalari bir yuz yigirma to'rt megabayt bu nima degani bir yuz yigirma to'rt megabayt ya'ni o'rtacha masalan ikki soatlik bir ovoz yoza olasiz unga shu bor yo'g'i ichiga sig'aydigan ma'lumotuni endi o'sha paytlarda shu narsalarni olardikda mundoq telefonimizga solsak yarim bo'sh joy turgan ko'rinardi qarasangiz masalan bitta oltmish megabaytlik joyini to'ldirsangiz keyin aytardigiz e hey hali yana oltmish megabayt bor ekan hali ko'p ekan derdik to'g'rimi endi xuddi shu hajmdagi xotira kartalarini bugungi kunda undan ming barobar hajmi ziyod bir yuz yigirma to'rt gegabayt tasavvur qilyapsizmi megabayt emas undan ming barobar hajmi katta hajmi uşa uşa. Yende, kartizde, bir yuz yigirma to'rt gegabayt xotira kartalari chiqdi hajmi o'sha o'sha endi gohida ana shu xotira kartangizni bir yuz yigirma uch gegabaytini to'ldirasiz bir gigabayt qolgan bo'sh joy telefoningizga solsangiz qip qizil ko'rsatib turadi to'ldi deydi qiziq axir bir gigabayt bor hali ya'ni avvalgi kartalarda bir yuz yigirma to'rt megabaytlik kartalardan hali o'ntasi buni ichiga kirib ketadi nimaga bu to'ldi deb qip qizil qilib ko'rsatib turibdi bu narsani o'zingiz ham aytasiz e to'lib qolibdi deysiz de. chunki mana bu hajmga nisbatan to'ldi hisob bir gigabaytlar u hisoblanmaydi raqam hisoblanmaydi garchi <laughs> ana u avvalgi xotira kartalarida bir yuz yigirma to'rt megabaytni o'ntasi buni ichiga kirib ketsa ham lekin buni hajmiga nisbatan u tugadi hisob bo'ldi u qizil chiziqqa bordi de. tushunyapsizmi demak koinotni umriga nisbatan deyapmiz ana shunaqangi katta miqdordagi zamon ichida ming yillar ayting hali yana ming yil bo'lsa ham deylik masalan qiyomat bo'lishligiga hech narsa emas u ikki ming yillar koinot ichida hech narsa emas bu yil emas u yanada tushunarli bo'lishligi uchun dehqoncha bir misol keltiraman misol uchun qo'lizda bir piyolada yarim piyola suv turibdi qarang suvingiz bormi quyib beraymi desam yo'q yarim piyola suvim bor hali deysiz to'g'rimi suvim bor hali kerak emas deysiz endi yani shu piyolangizdagi yarim piyola suvni olsamda ikki yuz litrlik bir buchkani ichiga sepib yuborsam keyin sizga aytsam boringchi qarang shu buchkada suv bormi desam borasizda suv yo'q deysiz shunda men sizga aytishga haqqim bormi nimaga yolg'on gapirasiz hozirgina shu piyolangizda shu turgan paytda yarim piyola suvni suv bor dedingizku nimaga endi shu suvni ayni shu suvni ikki yuz litrlik bochkaga quyibo suv yo'q deyapsiz ichida chunki har qanday aqlli odam aytadida bu axir bu bochkani ichida yarim piyola suv yo'q bo'lib ketadida uni ichida deydi ko'rinmay ketadi rostdan ham a piyolani ichida turganda to'g'ri bordek ko'rinadi bizni hayotdagi yashayotganimiz ichida yer ichida ya'ni ming yillar ham ana shunaqangi bir katta yildek ko'rinadi ikki ming yillar katta yildek ko'rinadi piyolani ichida turibmiz biz chunki lekin koinot ichida qarasak xuddi haligi ikki yuz litrlik bo'shkani ichiga yarim piyola suv sepib borganda u suv hisoblanib ketmaganidek ya'ni umuman suv hisoblanmaganidek koinot ichida ham ming yillar ikki ming yillar yil hisoblanmaydi vaqt hisoblanmaydi bu tugadi hisoblanadi mana shu nisbiylik nazariyasi degani ko'ryapsizmi qur'on bu narsani bizga o'rgatgan albatta eynshteyn uni isbotlashdan avval nisbiylik nazariyasi ya'ni vaqt tushunchasi nisbiy narsa bizga nisbatan oho ming yil deyilgan narsa u koinot umriga nisbatan olloh huzuridagi vaqt tushunchasiga nisbatan u hech narsa emas u nisbiy narsa u xullas ana shu uchun ham bu yerda ahmoq kofirlargina bu narsani tushunmasdi e ming yil bo'ldi ming yildan beri aytasizlar bu qiyomat keldi qiyomat keldi deb qani bo'lmayaptiku deb buni shoshiltiraverardi tushunmagan ahmoqlarni tushunchasi bu olloh qiyomat juda yaqinlashdi oy bo'lindi mana alomati keldi uni oyni umriga nisbatan ham qarang oy to'rt milliard yillar avval paydo bo'lgan deyiladi milliard endi u to'rt milliard yil yashabdida oxiri bo'linibdi endi ming yil bo'libdi shuni bo'linganiga masalan yoki bir yarim ming yil bo'libdi ho'p aytaylik ikki ming yil bo'lsin ham deng oy yo'q bo'lib ketgunga qadar qiyomat bo'lib ya'ni ikki ming yil nima uni to'rt milliard yil umrini oldida umrini oxiri hisoblanadimi umrini oxiri u unga yil hisoblanmaydi u uni ustiga endi qarang bunaqangi katta hisob raqamlarni ichida insonni umrini qarang endi oltmish yil yetmish yil ana yani shu <laughs> miqdorda yashagandan keyin odamga o'zi bo'ldimi qiyomati <laughs> qoyim bo'ldimi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda man qomat anma dedilar kim o'lsa bo'ldi qiyomati qoyim bo'lidi demak bu umrni ichida kichkinagina inson umri qiyomati undanda yaqin ming yillardanda yaqin u insonni o'zini qiyomati bo'lib qolishligi shuning uchun ham haqiqatda qo'rqmay aytaverasiz qiyomat juda yaqin koinotga nisbatan yoki insonni o'zini qiyomati bu yerni umriga nisbatan juda ham yaqin endi bir narsaga tanbeh berib o'tish kerak bu o'rinda qiyomat soati yaqinlashdi deydi olloh aslida biz qiyomatga yaqinlashyapmizmi qiyomat bizga yaqinlashyaptimi qur'onda ko'pincha biz qiyomatga emas qiyomat bizga yaqinlashayotganligi zikr qilinadi masalan masalant <laughs> qiyomat yaqinlashyapti sizlarga yoki mavzu avvalda o'qigan oyatimizni qarang ambiyo yoki, suramız, surasini avvalgi oyati insonlarga hisoblar yaqinlashdi yoki o'tgan suramiz najm surasini ellik yettinchi oyatini qarang azifatil azifa yaqinlashuvchi yaqinlashdi demak <muchil> aslida -de biz qiyomatga yaqinlashmaymiz qiyomat bizga qarab kelyapti aslida aslida asl qiyomat bizga qarab kelyapti buni bir misolini aytsak mana qarang inson avval o'ylardiki quyosh yerni atrofida aylanadi to'g'rimi chunki bunday qarasak rostdan quyosh yerni atrofida aylanayotgandek ko'rinadida mashriqdan chiqadi mag'ribga botadi mashriqdan chiqadi mag'ribga botadi keyin inson tushundiki quyosh yerni atrofida aylanmas ekan yani. yer quyoshni atrofida aylanar ekan to'g'rimi o'sha lekin xuddiki quyosh bizni atrofimizda aylanayotgandek ko'rinar ekan aslida ikkalasi ham bir birini atrofida aylanadidesangiz ham bo'laveradi tushunarlimi xuddi shunda ham qiyomat bizga yaqinlashyapti şey degani yaqinlashuvchi yaqinlashyapti şey hisob yaqinlashdi deganligi ham ana shunga o'xshaydi demoqchiman aslida biz joyimizda turibmiz qiyomat bizga yaqinlashyapti şey lekin o'z navbatida biz ham qiyomatga qarab ketyapmiz bu <laughs> koinotda hamma narsa bir biriga yaqinlashishi bir birini atrofida aylanishligidan bu narsa mana xullas qiyomat farmoni chiqib bo'lgan u yaqinlashib kelyapti u qiyomat farmoni chiqib bo'lgan faqat bizga yaqinlashib kelyapti ana shu uchun ham qiyomatni mana alloh Allah, taolo oyatlarda bo'ldi deb gapiradi masalan nusur deydi qarang surga dam urildi urildimi uriladimi asli uriladi deb o'ylaysiz to'g'rimi nimaga urildi deydi unda urildi deyapti surgadam chunki farmon chiqib bo'lgan o'zi bizga qarab kelyapti u yo'lda u yaqinlashyapti bizga qarab biz joyimizda yashayapmiz yani buni bir misolini aytamizu koinotda shunaqangi yulduzlar borki masalan mana eng yaqin yulduz to'rt yil uzoqlikda bizdan yorug'lik yilida to'rt yil yorug'lik yilida bizdan uzoqlikda demak o'sha nur hozir yulduzdan chiqsa charaqlasa u kelyapti bizga qadar chiqib bo'lgan lekin to'rt yilda bizga yetib keladi u to'rt yilda ko'ryapsizmi u chiqib bo'lgan o'zi amru amrun min bo'lib o'tgan ish bizga yetib kelganda biz uni tarixini ko'ramiz uni hozir shimoliy qutbga borsangiz andromeda galaktikasini oddiy ko'z bilan ko'rish mumkin kichkinagina tarzda yulduz tarzida andromeda galaktikasi katta bir yulduz turkumi lekin siz mana shu galaktikani hozir ko'rayotganingiz yo'q hozir sizga yetib kelgan bundan avvalgi ikki yarim million yil avvalgi holatini ko'ryapsiz ikki yarim million yil avvalgi tarixini ko'ryapsiz bu sizga ko'rinib turgan uni surati ikki yarim million yil avval undan chiqqan ko'ryapsizmi u sizga endi yaqinlashib yetib keldi u qiyomatda ham ana shunaqa tasavvur qilishimiz kerak deyapman oyatda shuning uchun ham qiyomat bo'ldi deb gapiriladi bo'ldi o'zi qiyomat bo'ldi faqat u yo'lda sizlarga qarab kelyapti u hisabuhum azifatil azifa yaqinlashuvchi yaqinlashib kelyapti va hokazo oy bo'lindi buni aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam kofirlar mo'jiza talab qilgan paytda u kishidan oyni shunday osmonda turgan holatida tunda ikkiga bo'lib ko'rsatib berganlar guvoh bo'linglar ollohim mana guvoh bo'lgin bularga men mo'jiza ko'rsatdim deganlar ularni o'zlarini o'zlariga guvoh qilganlar ular aytishganki bu narsani ha bu sehr degan bizni ko'zimizni sehrlab qo'ydi bu muhammad degan sallallohu alayhi vasallam agar qani rostdan ham oy bo'lingan bo'lsa musofirlardan so'ranglar chetdan kelgan karvonlardan rostdan ham ular ko'rgan bo'lsa bo'lingan bo'ladi aks holda faqat biznigina ko'zimizni sehrlagan bo'ladi deyishgan rostdan karvonlardan so'rashgan karvonlar guvohlik bergan rostdan biz ham ko'rdikan oy bo'lindi ular aytganki unda karvonni ham sehrlabdi bu degan qarang sarkashlikni ba'zilar aytganki oyni sehrlab qo'yibdi o'zi bu degan oy bo'linib ketdi sehridan degan sarkashlikni ko'ryapsizmi tan olmagan kab, degan ibn abu kafsha deb rasulullohni aytishgan yo oyni sehrladi yo odamlarni sehrlab qo'ydi degan oy bo'lingan qilib ko'rsatyapti deyishgan siz bunaqangi bir sarkashlikdan ajablanishingiz mumkin odam shunchalik ham bo'ladimi oy osmonda boshida bo'linib tursa e bu sehrlardi deb shunaqa sarkashlik qilish haqqi bundan odamlar ajablanadi ey o'lsan o'sha kofirlar deydi qizig'i lekin hozirgi zamonda o'zi ham shunaqangi haqqa sarkashlik qilayotganini ko'p odamlar bilmaydi u mushuklarni qo'ying siz o'tib ketdi ular siz o'zizga qarang o'ziniz ham shunaqa haqqa sarkashlik qilmayapsizmi u faqat kofirlar qiladigan ish emas siz ham bilib bilmasdan o'ziz haqqa shunaqa sarkashlik qilayotgan bo'lishingiz mumkin misol uchun aytamiz qarang odamlarga hozir bir narsani qilayotgan ishini noto'g'ri deysiz ey o'zingcha gapiraverma deydi sizga qarab o'zimcha gapirganim yo'q men oyatdan aytyapman senga hadisdan aytyapman deysiz qani qaysi oyat ekan deydi xuddiki siz u qaysi oyatligini aytib bersangiz qayerda rivoyat qilingan hadisligini aytib bersangiz tan oladi xuddiki ana shunaqa tutadi ozii keyin aytib ham berasiz mana falon surani falon oyati deysiz falon kitobda kelgan hadis sahih hadis man. de san, mana deysiz ta oladimi yo'q ikkinchi bahonaga o'tadi hop buni sen o'zingcha tushunyapsan deydi sarkashlik ayni o'sha uslubmikan qarang n o'zingcha tushunyapsan kim buni sen tushungandek tushungan ekan deydi hop deysiz mayli men o'zimcha tushunyapman deb o'ylayotgan ekansan mana shu oyatni yoki mana shu hadisni xuddi biz aytayotgandek tarixda aytgan ulamolar so'zidan keltiramiz deysiz keltirib berasiz mana oyatni falon olim falondek tafsir qilgan mana hadisni falon olim falondek sharhlagan mana kitob deysiz qarab turadida -tura -de... ha endi bu nima qilish kerak nimadir qilib chiqish kerakku vaziyatdan semilgan narsani shunday qoziy qozotlar katta katta qorilar ulamolar bilmaydimi deydi ha o'sha ulamolarni gapi bor ekan sen tushungandek çüngende, tushungan ekan o'sha ulamolar shuni deydi hozirgi shu katta katta olimlar bilmaydimi nima ular aytmayapti deydi ko'ryapsizmi bahona ketidan bahona kelib chiqaveradi haqqa sarkashlik sunani deyiladi mana shu narsani buni yaxshilab tushunib oling bu katta ilm ilohiy sunnatlardan haqni qarshisida turgan odam haqqa ergashish uchun sizga savol beryaptimi yoki haqqa ergashmaslik uchun bahona topish uchun sizga savol beryaptimi ana shu narsani sizga o'rgataydigan ilm bu haqni qarshisidagi botil ahlini sunani sunani degani tutgan yo'li olloh mana shuni o'rgatgan suralarda hozir shuni uchun ham makka mushruklari mana shunday qilganligini hech ajablanarlik narsa emasligini alloh taolo rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tushuntiradida shuning uchun ham keyin mana to'qqizinchi oyatdan boshlab alloh taolo qirq ikkinchi oyatga qadar o'tgan ummatlar ham xuddi shunaqa bo'lganligini tushuntirib chiqadi hech yangilik emas bu ya'ni haqni olib kelganingizda bir narsani bahona qiladi uni javob bersangiz keyin buni bahona qiladi unisini javob bersangiz bunisini bahona qiladi bunisii javob bersa bunisini bahona qiladi hech ajablanmang deydi bu qadimdan botil rolni o'ynayotgan odamlarni fe'li bu nuh qavmi ham shunaqa bo'lgan ot qavmi ham shunaqa bo'lgan samud qavmi ham shunaqa bo'lgan undan keyin lut qavmi ham shunaqa bo'lgan muso alayhissalomni jo'natilingan qavm firavn ham xuddi shunaqa bo'lgan hech ajablanmang endi keyin alloh taolo shuni oxirida shuning uchun ham aytadiki ha endi tushundinglarmi sizlarni kofirlaring o'tmishdagilardan yaxshimi ya'ni nima farqinglar bor hammang bir xil ishni qilyapsan bir xil haqqa e'tiroz bildirishing bir xil hamman nima farqing bor xuddi shu narsani endi deyapman men sizga makka mushuklaridan keyin to qiyomatga qadar keladigan haqni qarshisidagi qaysarlar ham xuddi shu ishni qiladi rol o'ynovchilar o'zgaradi lekin o'sha o'sha sinaryu ularga ham xuddi shu gapni aytishga siz haqqingiz bor endi ya'ni makka sizlarni hozirgi zamondagi kofirlaring makka mushruklaridan yaxshiroqmi nima sizlarni shohinglar bormi yana bu ishni qilsanglar sizlarga tushmay qoladi makka mushriklari bu ishni qilganda olloh ularga nuh qavmini misol qilgan ekan bundan minglab yil avval o'tib ketgan qavmni nimaga sizlarga hozir bir yarim ming yil avval o'tgan makka mushriklarini misol qilib bo'lmaydi shohiylar bormi sizlarda ya'ni farqinglar bormi nima farqinglar bor bir xil ishni qilyapsizlarku ko'ryapsizmi qur'on qanaqangi munozara ilmini o'rgatyapti botilga qarshi endi bu narsada hozir mana oyatlarda yana tushuntirilyapti bu uslub qadimdan kelgan uslub o'lgan faqat bir narsani tushunishimiz kerak yana bir shubha chiqadi bu yerda axir ular kofirlar edi sen hozir buni musulmonlarga aytyapsan deydi endi bir narsani tushunaylik bir mushrik masalan odam o'ldirdi bir mushrik zino qildi yoki o'g'irlik qildi ho'p endi xuddi shu ishni işte, musulmon ham qilishi mumkinmi mü? ha musulmon ham odam o'ldirishi mumkin musulmon ham o'g'irlik qilishligi mumkin musulmon ham zino qilishligi mumkin kofir qilgan ishni işte, endi musulmon ham qilsa o'sha kofirga qo'yilgan jazoni musulmonga ham qo'yamizmi biz kofir o'g'irlik qilsin olib kelib qo'lini kesamiz kofir zino qilsin olib kelib toshburon qilamiz va musulmon o'g'irlik qilsa ham olib kelib qo'lini kesamiz o'g'irlik qilsa ham olib kelib toshboron qilamiz zino qilsa ham olib kelib toshboron qilamiz zino qilsa ham to'g'rimi bu fe'lni kim qilishdan qat'iy nazar shu fe'l sodir bo'ldi u uni aqidasiga uni dahli yo'q uni kofir qilyaptimi bu fe'lni musulmon qilyaptimi uni qizig'i yo'q shu fe'l qilindi shuning uchun jazo bir xil endi aytyapmizki haq haq kelgan paytda unga nisbatan qaysarlik qilish ham xuddi shunday faqat kofirlardan sodir bo'lmaydi shunaqa bu deb xomtama bo'lmang siz musulmonlardan ham sodir bo'ladi Haqqi qaysarlik qilish qaysi haq u desangiz u o'zi masalan bir noto'g'ri aqidada yuribdi musulmon bo'lsa ham yoki noto'g'ri bir fiqhda ahkomda yuribdi siz unga to'g'riroq bir aqidani olib kelasiz to'g'riroq bir fiqni olib kelasiz unda u shunga qaysarlik qiladi xuddiki kofir umuman olganda tavhidga qaysarlik qilgandek musulmon juziy tavhidga juziy fiqga qaysarlik qiladi siz bunda bu degani musulmonni kofirga tenglashtirib uni kofir deyapsiz degani də emas hukmga kirishmang siz xuddiki yuqorida aytganimizdek zinokor <laughs> zino qilsa olib kelib toshbaron qilinadi o'g'irlik o'g'irlik qilsa olib kelib qo'li kesininadi u uni aqidasidan qat'i nazar shu hukm unga joriy qilinadi to'g'rimi musulmon qildim bu ishni kofir qildim farqi yo'q xuddi shunga o'xshab deyapmiz mana bu ishlarni ham haqqi qaysarlik qilishlikni musulmon ham qiladi kofir ham qiladi uni farqi yo'q endi shu haq dalilga qaysarlik qilish ikkiga bo'linadi shar'iy dalillarga qaysarlik qilish ya'ni qur'onga sunnatga dalil keltirganingizda shulardan qaysarlik qiladi ikkinchisi kavniy dalillarga qaysarlik qilish kavniy dalillar degani masalan olloh bir balo jo'natyapti hozir qarang mana virus balosini jo'natyapti shamol balosini jo'natyapti suv toshqinini jo'natyapti oyat deyiladi mana bular ham kavniy oyat manabu yerda qancha baqirgan odamlarni ya'ni shar'iy oyatlarni da, aytib da'vat qilgan odamlarni da, gapi kor qilmagandan keyin iloji yo'q kavniy oyat keladi lekin qizig'i shunday ekanki shar'iy oyatga bo'ysunmagan odatda kavniy oyatga ham bo'ysunmas ekan shar'iy oyatga qaysarlik ke qilgan odam ko'rarkansizki kavniy oyatga ham xuddi shunday qaysarlik qilib turar ekan buni bir misolini mana makka ahlida ham ko'rdik qarang rasulullohga shariy oyatlar tushdi qur'on tushdi ya'ni shar'iy oyatlar bilan kofirlarni ogohlantirdilar ollohdan qo'rqinglar qiyomat kelyapti amal qilinglar iymon keltiringlar dedilar foyda bermadi bu endi qarang kavniy oyat kelyapti oy bo'linyapti bu ham foyda bermayapti baribir subhanalloh deysiz o'xshashlikni uh ko'ryapsizmi hozir ham xuddi shunaqa odamlarni ko'ryapsiz qancha javraning qur'ondan olib gapiring hadisdan olib gapiring ey bilganingni qil sen gapiraverasanda deb o'tiraveradi endi qarang <imdansim> ollohni balosi kelyapti mana ko'ryapsanmi desangiz ham yo' ollohni balosi emas tabiiy hodisa deb o'tiraveradi yoki kofirlarga shuni nisbat beradi kofirlar chiqardi buni deydi ko'ryapsizmi demak qadimdan mana bu haq bilan botil o'rtasidagi sunan shariy oyatga qarshi chiqqan odam odatda kavuniy oyatga ham qarshi chiqadi ya'ni qaytarlik qiladi shuning uchun ham keyingi oyatda alloh aytadiki ayatan yo'q edi ayatan degan kalimani nakraligini na qarang va qaysi mavzuda kelayotganini qarang voi yarov in yarov shart bu ya'ni agar shart qo'yilyapti qarang qaysiki oyatni ko'rsalar ham ular baribir bar bar yuz ogiraveradi biz usul tafsir ilmida usul fiq ilmida bir qoidani o'tganmiz an nakrasar nakra ism agar bir shart mavzusida kelsa umumiylikni bildiradi ayatun kalimasini qarasangiz nakra nakra degani aliflomsiz al aya emas aya bu yana shart mavzusida kelyapti vai yarov bu degani umum degani qarang ko'ryapsizmi demak shunda shunaqa ma'no berasizki endi bu odamlar qanaqa oyat ko'rsin baribir yuz o'giraveradi u shar'iy oyat ko'radimi qur'onni boshidan oxirigacha tafsir qilib tushuntirib tashlaysizmi unga shu darajada tushuntirasizki burchakka qisib gap topolmaydigan qoladi lekin baribir yuz o'giradi yoki kavuniy oyat ko'radimi balo keladi suv toshadi shamol bo'ladi yer qimirlaydi yoki mana bir kasallik keladi baribir befoyda yuz o'giraveradi aya umum ay aya degani qanaqa ka oyat ko'rsin ular baribir yuz o'giraveradi boshqa bir oyatda olloh taolo bu haqida aytgan mana mavzu avvalda o'qidik bu oyatni yunus surasining bir yuz birinchi oyati oyatlar keltirasizmi shar'iy ya'ni va vauzur kavniy ogohlantirishlar keltirasizmi iymon keltirmaydigan odamga foydasi yo'q befoyda ko'ryapsizmi qarang mana yunus surasini oyatini tadabbur qiling ikkita narsani keltiryapti olloh yaanuzur oyatlar tushunarlik bu qur'on oyatlari bilan gaplashsin foydasi yo'q ularga deyapti ikkinchisi annuzur inzor ogohlantirishlar ya'ni kavniy oyatlar bilan foydasi yo'q ularga baribir iymon keltirmaydi deyapti boshqa oyatda olloh taolodegan hamma oyatlarni ko'rib chiqsalar ham baribir iymon keltirmaydi ular aytyapmizku jahannamga kirib chiqsa ham iymon keltirmaydi har qanday oyat ko'rsa ham iymon keltirmaydi ular aytadilarki sro mustamir ha bu o'tkinchi sehr deydilar bu mavzuga alohida kirishamiz faqat bir narsaga tanbeh berib o'taylik oy bo'linish hodisasi agarda oy rostdan ham bo'lingan bo'lsa nimaga bu narsa butun millatlarda masalan qadimdan bir rivoyatlar bo'ib qolib ketmagan yoki bir tog' toshlarga yo'nib odamlar buni yozib qoldirmagan ko'pincha bunaqa hodisalarni odamlar tog'u toshlarga yo'nib qoldirgan yoki bir rivoyat tarzida qolib ketgan avloddan avlodga o'tib nimaga musulmonlardan boshqalarda bu gap kelmagan hech oy bo'linganligi buni birinchi sababi oy kechqurun bo'lingan ma'lumki endi kechasi bilan ke hamma oyga termilib o'tirmaydi hozir masalan qancha oy tutilish hodisasi sodir bo'lyapti odamlar sezmay qoladi to'g'rimi uyni ichida uxlab yotibdi ko'rmaydi sezmay qolgan yarim kechasi bo'lgan hodisa bu ikkinchidan juda qisqa vaqt bo'lgan shundoq bo'lingan shundoq jamlangan oyga qarab o'tirgan bo'lmaydiku shung uchun ham mana qarab o'tirgan karvonlar sahroda yashab yurgan paytda ko'rib qoldi uni kelib makkada xabar qilgan ko'rdik biz rostdan ham oy bo'lindi degan lekin nimaga hamma ko'rmagan tog' toshga o'yib yo'nib qoldirmagan desangiz chunki kechqurun bo'lgan va juda qisqa vaqt ichida bo'lib o'tgan bu narsa odamlar da sezmay qolgan ya'ni endi yani. yani, kimdir aytishligi mumkin yana xususan masalan yana bitta sabab oy bir mintaqada ko'rinsa boshqa mintaqada ko'rinmasligi mumkin shuning uchun ham mana hozir ramazon kirdi kirmadi degan joyda qancha ixtilof bo'ladi biz ko'rdik deydi bitta davlat aytadi bir aytadi de biz de de ko'rmadik deydi oy ba'zi joylarda ko'rinadi ba'zi joylarda o'zi umuman oyni o'zi ko'rinmay qolishligi mumkin uni ustiga <laughs> ba'zi joylarda tun bo'lsa rasululloh tunda oyni bo'lib ko'rsatganlar ba'zi joylarda kunduz bo'lgan qayerdan ko'radi oyni endi yana bir shubha tug'ilishligi mumkin bugungi kunda oyni masalan juda yaxshi o'rganib chiqilindi odamlarni iddaosi bo'yicha as o'rganib ham chiqqanligi yo'q oyga hatto bordik deyishyapti allohu alam nimaga oyni bo'lingani ko'rilmayapti nimaga masalan nasa tashkiloti uni oyni bo'lindi deb xabar qilmayapti birinchidan xabar qilgan degan gaplar ham bor faqat xabar qilgan odamlarni yo'q qilib yuborishgan ikkinchidan bu narsa kofirlar hech qachon qur'onda kelgan gapni tasdiqlab chiqmaydi sizga agar ko'rsa ham o'sha narsani agar isbotlasa ham oyni shundoq chiziq bilan ikkiga bo'lingan chizig'ini hech qachon sizga chiqib tan olmaydi rostdan qur'on haq ekan oy ikkiga bo'lingan ekan deb chunki olloh aytyaptiki qancha oyatni ko'rsa ham baribir iymon keltirmaydi ular deyapti qanday qilib tan olsin rasulullohni mo'jizalarini ularni ota bobolari mushuklar tan olmagan ko'ryapsizmi shuning uchun ham siz hech ajablanmang bugun oyni ko'rdik biz teleskoplar bilan kuzatib o'tiribmiz hech qayerda bo'lingan joyini ko'rmayapmiz deb bo'lingan yamalingan u aksincha ana shu allohni qudratiga dalil shunaqangi yamadiki hatto bo'lingani sezilmaydigan qilib yamadi bu ollohni san'ati komilligiga dalil misol uchun aytamiz bugun bir joyda doktorlar bir odamni operatsiya qiladi keyin shunaqangi tikadiki hatto kesilgan joyi bilinmaydi ana shuni kesilgan joyini bilinmaydigan qilib tikishligi uni katta bir qudratiga dalilmi uni bir ishini ustasi ekanligiga dalilmi shu chandiq qilib tikib qo'ysagina shundagina u kuchli doktor bo'ladimi yo'q aksincha shunaqangi tikadiki uni chizig'i ko'rinmaydigan qilib tikadi ana shuni uni siz juda ustasi ekanligiga dalil qilasiz olloh taolo shuning uchun ham chandiq qilib oyni yamab qo'ymagan bo'lingan oyni qaytarib shunday yamaganki unda hatto chizig'ini topolmaysiz u ollohni yaratgan joyida ana yani shunaqangi tafovutni topolmaysiz hal taro min futur degan qarachi shunaqangi bo'lingan joyini topasanmi degan shunaqa yamaganki uni xuddiki bir usta o'zini ishini ustasini ustasiligini qilib sezilmaydigan qilib bir narsani yamab yuborganidek alloh Allah, taolo o'zini ishini ustasi shundoq yamauborgan bo'lingan oyni hech bu <laughs> shuning uchun ham ajablanadigan narsa emas endi yana bir savol nima uchun oy bo'linishligi qiyomatga alomat qilingan sabab oy yerga eng yaqin osmon jismi qiyomat osmondan keladi <laughs> tushunarlimi osmondan boshlanayotganligi keladi ana shu uchun ham oyni qiyomatga alomat qilib qo'yilgan bo'linganligini ya'ni eng yerga yaqin osmon jismi o'zi bo'lindi degani koinot nizomi o'zi parchalanishni boshlandi degani endi bu yog'i parchalanish davom etaveradi shuning uchun ham mana oyni bo'linishligi qiyomatga yaqinlashganligiga alomat qilinyapti alloh aytyaptiki vayaoaat agar ular qanaqangi oyat ko'rsalar ham baribir yuz o'giradilar uni o'tkinchi sehr deydilar <laughs> mustamir degani ikki xil ma'nosi bor birinchisi qadimdan kelayotgan o'sha eski gaplar ya'ni yana o'sha gap har doim kofirlar shunaqa derdiku haq kelsa asatirul ava derdi ey o'sha gap eskidan kelgan gap yana bu ham bittasi ham shunaqasi chiqdi endi dedi mustamir degani yana bir ma'nosi o'tib ketadi ya'ni bir bunday vaqtincha bo'lindida o'tib ketdi har doim bo'linib tursin ekan ikkinchi bahonani qarang endi oy bo'linganida o'zi tan olaman dedi lekin endi aytyaptiki u o'tib ketdiku bo'linib har doim bo'linib tursin edi ana shunda ishonardik senga deyapti ana endi bu bahona degani chunki baribir ishonmaydi mustamir o'tkinchi degan ana shunaqagi o'tkincha sehr bu o'tib ketdi lekin qiziq joyi mana bu yerda ham bir haq bilan botil o'rtasidagi janjalda botilni bir sunani fosh qilinyapti ya'ni botilni bir uslubi doimo ular haqni o'tkinchi narsa sanaydi subhanalloh qarang hozir ham xuddi shunday qilyaptimi aytyapmizu mana qarang odamlar chiqib gapiryapti ha bular deydi tarixda qanchasi chiqdi bularni o'tib ketdi mustamir yana hozir chiqyapti bular qanchasi mana yana o'tib ketadi deydi yana kimlardir chiqishi ham mumkin ertaga yana o'tib ketadi deydi qadimdan haqni qarshisida chiqib o'tib ketyapti bular hammasi o'tib ketadi bu ham deyish botilni sunnati ko'ryapsizmi olloh bizga qanaqangi ta'lim beryapti botilni tanishlik uchun rasulullohni mo'jizalarini qarab o'tib ketadigan sehr bu deyapti hon mustamir endi bir ajoyib savol tug'iladi bu yerda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu darajada sehrgar ekanlar ularni aytishi bo'yicha qarang oyni sehrlab tashlar tashlarekanlar qarang odamlarni sehrlab tashlar ekanlar hattoki shu mana shu rasulullohga ishonmayotganlarni o'zini ham ko'zini sehrlab tashlabdilar ular tan olyapti oyni ko'rib turganligini ikkiga bo'linayotganligini endi savol qarang shunchalik sehrgar ekanlar shuncha narsani sehrlagandan ko'ra sizlarni o'zinglarni sehrlab iymonga olib kirib olsalar bo'lmasmidi rasululloh sehrgar bo'lsalar ha oyni sehrlagandan butun bashariyatni sehrlab karvonlarni sehrlab tashlagandan sizlarni ham sehrlab tashlagandan ko'zinlarni a shu darajada sehrgar ekanlar sizlarni o'zinglarni shundoq gaplari bilan sehrlab o'z yo'llariga tortib olsalar isitib olsalari bo'lmasmidi ma'lumki sehrgarlarni isitib olish xususiyati bo'ladi to'g'rimi oyni bo'laydigan darajada karomatini qo'ying oddiy sehrgarlarni ham masalan erni xotinga isitadi xotinni eriga isitadi oddiy sehrgarlarda endi rasululloh agar sehrgar bo'lsalar ularni gapi bo'yicha shunaqangi katta sehrgar ekanlarki oydi bo'lib oyaptilar odamlarni hammasini oldida turganimi oldida turmaganimi uzoqdan kelgan karvonlar hammasini sehrlab tashlayaptilar shuncha narsani sehrlashga nima hojati shundoq sizlarni isitib osilar undan ko'ra o'z yo'llariga yurgizib ko'ryapsizmi yoki amakilar abu tolibni sehrlab osilar mana shuncha yaxshi ko'radi u kishini shundoq yo'llariga yurgizib olsinlar amakilari abu tolibni nimaga sehrlab olmaganlar iymon keltirmagan abu tolib bu ahmoq kofirlarga ana shu narsadan ham asli ibrat olsa bo'lardi sehr deyotganligi yolg'onligini lekin yo'q u havo nafs ya'ni ular buni biladi bel ular lekin nimadir qilib shu haqdan qochish kerak chunki havoyi nafsiga ko'tarmayapti haq bu sehr deganligi quruq shuning mavzudan qochishga bir vosita edi bu narsa endi tushunyapsizmi nima uchun alloh taolo rasuliga xohlagan odamni hidoyat qilishga huquq bermagan innaka degan siz xohlagan odamingizni hidoyat qilib ketavermaysiz degan nimaga bu huquqni bermagan sabab mana shu agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam xohlagan odamlarni hidoyat qilib ketaversalar bu ayni kofirlar kutgan narsa bo'lib qoladi ko'ryapsanmi sehrgardekku bu istagan odamini yo'liga og'dirib olyapti degan gap chiqib qolar edi ana shu uchun olloh taolo bu narsani rasuliga bermagan xohlagan odamni sehrlashlikni ya'ni sehrlashlik degani kofirlar tilida aytyapmiz hidoyat qilishlikni alloh taolo rasuliga bermagan chunki ayni o'sha kofirlar kutgan narsa bo'lib qolardi bu narsa olloh aytadiki vakazabu atab ular yolg'onga chiqardilar bu gaplarni mo'jizalarni va havoyi nafslariga ergashdilar mana sabab bular tushunmay qolgandan emas siz yetkazib berolmayotganingizdan emas yanada kattaroq bir mo'jiza ko'rsatsangiz ergashib ketar degan narsadan emas ular havosiga ergashgandan nima degani havosiga ergashganlik ya'ni haq ularni xohishlariga to'g'ri kelmayapti shu uchun qochyapti ular shu yerda olloh ahva aum deganda ahvaun kalimasini ko'plik tarzda keltirgan ya'ni havosiga nimagan havolariga nima degani bu hammada har xil sabab bo'lishligi mumkin haqqa ergashmasligiga masalan kimdir haqqa ergashmasligining sababi uni kasbidan mahrum qiladi haq agar ergashsa mana bu bitta havo deyiladi havo havo xohish ya'ni shuning uchun nima qiladi nimadir qilib bu odam kasbida o'tirishligi uchun o'sha haqni rad qilish keraku yuqoridagi bahonalarni topadi qaysi oyat ekan bu qaysi hadis ekan bu unga javob bersangiz xop kim sen aytgandek tafsir qilibdi unga ham javob bersangiz xop shu sen aytgan narsalarni kattalar bilmaydimi siz o'ylaysizki oxirigacha bu odamni burchakka qisaversam shu iymon keltirib yuborsa kerak deb o'ylaysiz yoki men aytayotgan gapga to'g'rirog'ini aytsak olloh aytayotgan gapga rasuli aytayotgan gapga ishonsa kerak deb o'ylaysiz yo'q nimadir qilib bahona topib chiqib ketadi baribir chunki hozir bu kelayotgan haq her... uni havosidan mahrum qiladi agar ergashsa masalan kasbidan mahrum qiladi kimnidir havosi vatani agar hozir bu haqqa ergashsa vataniga sig'may qoladi kimdir havosi masalan jamiyat ota ona qarindosh urug' boshqa agar bu haqqa ergashsa o'sha odamlarga qarshi chiqishligiga to'g'ri kelib qoladi kimnidir havosi mansab haqqa ergashsa mansabidan tushishligiga to'g'ri kelib qoladi va hokazo kimdir havosi tinchlik agar haqqa ergashsa tinchligi buziladi tinchgina o'tir deydi keyin ko'ryapsizmi qanaqangi tomir tomiriga olib kirib tashlayapti qur'on sizni haqqa qarshi chiqayotgan odamlarni tomir tomirlarini fosh qilib tashlayapti hozirgi zamon tilida aytsak rentgen qilib beryapti tushunyapsizmi masalan bitta odamni bir ichi og'rib yotibdi tasavvur qiling shundoq borganda doktorlar uni rentgenga tushiradi tez rentgenga tush deydi qani ko'raylik bir joyingni seni ko'rsatadi rentgen deydi shundoq rengingga tushirsa rosa ham ko'rsatib beradi qarasa ichida bunday qaraydi tashqarisidan ko'rinmasa ham aslida masalan oshqozonim og'riyapti deb yotgan odamga qarasangiz aslida oshqozon emas boshqa bir joy og'riyotgan bo'lib chiqadi buyragim og'riyapti deb borgan odamga qarasangiz rentgen qilgandan keyin qarasa buyragi emas boshqa bir a'zosi og'riayotgan bo'lib chiqadi ko'ryapsizmi qur'on ham odamlarni ana shunaqangi rentgen qilib beradi odam keladida sizga qaysi oyat bu deb bahona qiladi qaysi hadis bu deb bahona qiladi kim sen aytgandek aytibdi deb bahona qiladi aslida qarasangiz rentgen qilsangiz uni ich ichida siz aytayotgan gaplarni tan olsa uni yuqoridagi havolaridan bir havoga teskari chiqib qolayotgan bo'ladi bu o'shandan u mahrum bo'lish kerak bo'lib qolgan bo'ladi ana shu uchun u ergashmayotgan bo'ladi ana bunaqa odamlarga befoyda lekin ana shu joygacha olib borishingiz kerak bahona qolmasin shuning uchun ham mana qarang odam bu kofirlar oy bo'linganini ko'rsa ham iymon keltirmasligini olloh bilarmidi bilar edi nimaga unda oyni bo'lib berdi rasuliga odamlar hozir mana shunaqa uslubga o'tadi e bilasizlarku befoyda nimaga shularga deydi gapiraverasizlar deydi ko'p eshitasiz mana shu gapni bilasizlarku befoyda deydi mana o'zinglar ham aytyapsizlar befoyda nimaga gapirverasizlar unda deydi sizga savol shu oy bo'lish befoydaligini olloh bilarmidi nimaga bo'lib berdi unda bilib turib toki yuqorida aytilingandek rentgen qilib uni kasalligi fosh qilib berilsin yeah, u bizga yeah, ishonishi yeah. kerak emas bizga bilamiz yeah, u ishonmaydi u kasallik fosh qilib berilsin yeah, yeah. odamlar ko'rsin uni qayeri kasalligini va yeah, ehtimol yeah. o'shanaqangi yeah, yeah. kasallikdan keyin odamlar o'zi tuzalar o'zi yeah, yeah. bilmay yurganlar o'zini yeah, yeah. ko'rar ular ham qayeri kasalligini yeah, yeah. shu uchun kerak bu u iymon keltirmasligi aniq lekin mana shunga qaramay olloh oyni bo'lib berdi unga ham iymon keltirmasligini bilib turib ham toki uni kasalligini ko'rsatish kursuz uchun ko'rsatdimi mana ko'rsatdi kasalligini mana chiqdi yuzaga kasalligi ha bu sehr dedi vaqtincha bo'lindi to'liq bo'linishi kerak edi dedi to'liq bo'lib bersa ham yana bir narsani bahona qilardi keyin odamlarga fosh qilib berdi mana manai kasali qayerdaligini vatab degani ana shu bo'ladi ular <laughs> havolariga ergashdilar <laughs> keyingi oyatda olloh aytadiki va kullu amrin mustaqir hamma ish qaror topuvchidir ya'ni endi siz bunga qayg'urmang degani rasuliga hamma ish o'zini joyiga borib o'rnashishi kerak shu uchun bu o'ylamang hozir bular aytgandek oyda vaqtincha bo'lding shuning uchun ishonmaymiz senga doimiy bo'lsang ishonardik deganida de. siz o'ylamang doimiy bo'lib bersam ishonadi deb rasululloh istaverganlarda ular nimani talab qilsa shuni oxirigacha olib boraversalar oxir iymon keltirib olsa hidoyatga harisliklaridan bu shuning uchun ko'p oyatlarda keldi bu alloh taolo rasuliga to'xtatdi bu gaplarga ular ishonmasa afsus chekib endi siz o'zingizni halok qilib yuborasizmi bunchalik qilmang dedi olloh rasulini to'xtatdi bunchalik qilmang baribir ishonmaydi endi mana shunga kullu amri mustaqir hamma ish o'zini joyiga qaror topishi kerak nima degani bu ya'ni olloh jahannamni yaratdi jannatni yaratdi to'g'rimi agar siz istagandek kofirlarni burchakka qisib qisib tashlaverib gapirolmaydigan qilib tashlab oxiri iymon keltirib yuborishlikni istaysiz unda jahannamga kim kiradi jahannam degan joyga bir odam borib qaror topishi kerakku to'g'rimi kim kiradi jahannamga ko'ryapsizmi <kullu> amri mustakir, jannat ishi jannat egalari jannatga borib qaror topishligi kerak ahli janna jannat. jannat ahli jannat ahliga borib qaror topadi to'g'rimi hop ahli jahannamufi jahannam jahannam ahli jahannamga borib qaror topadi hamma ish o'z joyiga borib qaror topishi kerak jannatiy jannatga kirish kerak mana siz ishingizni qildingiz bo'ldi mana jannatga kirasiz sizga ergashganlar ham mana shunday jannatga kiradi ishonmay sarkashlik qilayotganlar ham bular ham jahannamga kirish kerak bularni ishi ham jahannamga borib qaror topishlik kerak jahannamga ketadi ki siz bo'ldi ishingizni ya'ni yana bir ma'nosi bu oyatni har ish o'z qarorgohiga borib to'xtaydi degani ya'ni bu kofirlarni ham yolg'onga chiqarishligi bir kun to'xtaydi xavotirlanmang ha qachon to'xtaydi masalan <messalan> badrda o'ldirilgan bularni aksarini yetmishtasi o'ldirildi yetmishtasi asir olindi bu ish to'xtaydi bir kun xavotirlanmang ya'ni bugun ham shuning uchun tushunish kerak haq kelganda o'zi yuqorida aytganimizdek likillab har tomonga qarab bahona qilib qochayotgan odamlar har xil narsani bahona qilib qochayotgan odamlar bu ish bir kun to'xtaydi shunday joyga boradiki bahona qila olmaydigan bo'ladi qo'lga tushadi ya'ni u desangiz bu degan bu desangiz bu degan odamlar bir kun qo'lga tushadi bu oyatda aytilingan badrda ular mag'lub bo'lishligiga ishoralar bor chunki hozir mana al qomar surasini tafsirida oyat hali ko'rasiz bularni jamoati mahzum bo'lib orqaga qarab qochishligini ya'ni mag'lub bo'lib orqaga qarab qochishligini ko'rasiz deydi bu katta bashoratlar bo'lgan ya'ni xullas bu yerda ishora bo'lyaptiki hamma ishi bularni bir kun to'xtaydi xavotirlanmang yolg'onga chiqarishliklar ham bir kun to'xtaydi haqqa urushishlar ham bir kun to'xtaydi mana makka fath bo'ldi shu oyatlar tushgandan keyin oradan o'n besh yil o'tib yoki yigirma yil o'tib masalan makkalar fath bo'ldi to'xtadimi to'xtaydi hammasi bir kun to'xtaydi bu yuqoridagi kofirlarni gapiga rad gap bo'lyapti ya'ni ular haqni o'tib ketadi deyaptiyu ha vaqtincha narsa kecha chiqqanda o'tib ketdi bittasi bugun chiqdi bittasi bu ham o'tib ketadi deyapti xuddi shunga javob o'laroq aytilyapti va ha ular ham o'tib ketadi xuddi shunday ular aytayotgandek ular o'zi ham o'tib ketadi bir kun to'xtaydi yol bu yolg'onga chiqarishliklar kullu amr har qanday ish ana shunaqa bir joyga borib to'xtaydi yana bir ma'nosi buni hamma ish o'rnashgan degani hamma ish o'zini egasiga o'rnashgan misol uchun aytsak pashsha urib haydasangiz ham hojatxonaga borib o'rnashaveradi asalari urib haydasangiz ham gulga borib o'rnashaveradi bu rasulullohga tasalli bo'lyaptiki bularni bunaqangi sarkashligidan menga odamlar ergashmay qo'yadi endi deb o'ylamang sizga ergashayotgan odamlar yuqorida aytilgandek asalari haydasangiz ham gulga borib qo'nganidek mana rasululloh sallallohu alayhi vassallamni oldin ham kofirlar haydasalar ham ursalar ham odamlar kelib iymon keltiraverardi xuddi shuningdek pashshani haydasangiz ham axlatxonadan ketmaganidek eshikni yopsangiz teshikdan kirib kelaverganidek bu najosatni yaxshi ko'raydiganlar ham xuddi shunday nimani dalil qilmang ularga shar'iy oyatlar keltirmang kavniy oyatlar keltirmang baribir borib o'sha hojatxonasiga kiraveradi uamri olloh oyatda aytgan isro surasining sakson to'rtinchi oyatida keladi ayting hamma o'zini shaklida amal qiladi asalari asalaricha amal qiladi gulga qo'nadi shiraga qo'nadi va hokazo pashsha pashshacha amal qiladi axlatga qo'nadi borib tezakka qo'nadi achigan narsaga musorga qo'nadi borib axlatxonaga va hokazo hamma o'zini shaklida amal qiladi va o'zini shaklidagi odam bilan hamtovoq bo'ladi hamma o'zini saviyasidagi odam bilan hamtovoq bo'ladi o'zini e'tiqodidagi odam bilan hamtovoq bo'ladi o'zini havoy nafsiga muvofiq bo'lgan odam bilan ham tovoq bo'ladi shuning uchun ham bugun agar <laughs> bir <laughs> odam ahli botilga ergashib ketayotgan bo'lsa o'ylamang eh adashtirib yuribdi shuncha odamni bular deb adashtirib yurgandek ko'rinyapti <laughs> to'g'ri lekin sizga savol agar <laughs> pashsha asalarini axlatga chaqirsa asalari axlatga ketib qoladimi pashsha chaqirdi meni deb yo'q hech qachon hech qachon bir joyda asalari bilan pashshani bir jamlanib o'tirganini ko'rmaysiz hech qachon pashsha chaqirsa ham asallari ketib qolmaydi uni oldiga to'g'rimi kim ketadi pashshani oldiga pashsha ketadi bu qaror topib bo'lgan ish bu ahli botilni oldiga botil odam ketadi ahli haqni oldiga haq odamgina keladi kullu amr mustaqir hamma ish o'zi qarorini topib bo'lgan kim kimga ergashishligi ki o'zi taqdir azalda bitib bo'lingan o'zi undan ortig' bo'lmaydi shuning uchun ham aytyapmizku bitta odam bir saroy mullalar chiqib bugun birovni adashtirib yuribdi deb gapiriladi to'g'ri ko'rinishdan adashtirib yuribdi uni shubhalari artilinadi lekin uni gapiga ge adashgan odam asli adashgan odam uni shokilatidagi odam shokilati degani uni shaklidagi odam olloh aytyapti mana buni isrof surasida hamma o'zini shaklida amal qiladi u bugun adashgan emas u yani boshqa bir oyatda ta alloh taolo yana aytadi ta hamma xabarni qaror topish joyi bor hali bilasizlar deydi hamma ishni işte ya'ni to'xtaydigan joyi bor o'zini borib taqaladigan buni mana najm surasini tafsirida ham aytdik hamma narsani nihoyasi robbingizga havola degan ularga haq emas alloh aytyaptiki mana to'rtinchi oyatda ularga xabarlardan ularni tiyib qo'yadigan narsalar keldi muzdajar degani zajrdan olingan to'xtatish degani to'xtatib qo'ygan xabarlar keldi ularni ya'ni qarang makka mushruklarga yetgan xabarlarni olloh aytyaptiki agar xabarga ishonib gapga kirish kerak bo'lsa ularga yetarlicha xabar kelgan deyapti bugungi kunda ham xuddi shunday haqqi yurmayotgan odamlarga u xabar yetmay qolgandan emas yetarligicha xabar kelgan nimaga ergashmayapti ular yuqorida aytilngandek havosiga to'g'ri kelmaydi uni tinchligini buzadi haqni ortidan kelib chiqayotgan mas'uliyat bor haqni doribasi deyiladi haqqa ergashgandan keyin to'lanadigan soliq bor u solihki tinchligingizdan kechasiz mol mulkingizdan kechasiz kasbkoringizdan kechasiz gohida ota onangizdan kechishingizga to'g'ri keladi ulardan ya'ni uzoqqa ketishingizga gohida ahli oilangizdan bola chaqangizdan ayrilishngizga to'g'ri keladi joningizdan ayrilishngizga to'g'ri keladi haqni doribasi deyiladi bu doriba degani haqqa ergashish uchun qo'yilgan soliq ularga ana shu yoqmaydi xabar kelmagani emas xabar yetib kelgan ularga deyapti ularga shunday xabarlar keldiki muzdajar tiyiingan darajadagi xabarlar keldi ularga ya'ni ularni tiyib qo'ygan darajadagi xabarlar yetib keldi hikmatun hikmat bilan ularga yetdi bu xabarlar mana bugungi kunda ham odamlar aytadi siz gohida chiqib turib qattiqroq gapirsangiz hikmat bilan gapiringlar gapga kirar deydi olloh hikmat bilan ham yetkazib qo'ygan qarang hikmat bilan gapirayotganlar bor gapiga kirdimi ho'p biz qattiq gapiramiz shuning uchun gapimizga kirmayapti degan odamlar masalan shunaqa deb o'ylaydi ba'zilar ba'zi saroy mullalarini shunaqa deydi masalan sizlar deydi urushaverganinglardan keyin gapinglarga kirarmidi de u deydi ha ba'zi odamlarni ko'rasiz mana ba'zi da'vatchilar bor hozir ha, hikmat bilan yumshoqqina qilib gapiradi unga kerak bo'lsa ustoz deb gapiradi domlajon deb gapiradi kerak bo'lsa lekin ta'sir qildimi ularni ham yomonlab yuribdiku baribir ko'ryapsizmi hikmatun hikmatu hikmat bilan yetdi u xabar degan ogohlantirish foyda bermaydi ularga u bahona sen qattiq gapiryapsan sen yumshoq gapiryapsan kimdir kelib uni yomonlaydi kimdir kelib buni yomonlaydi qattiqroq gapirsang ta'sir qiladi deydi kimdir kimdir keladida yumshoqroq gapirsang ta'sir qiladi deydi ta'sir qilmaydi hikmat unga yetib bo'lgan balig'o olloh oyatda aytgan olloh hikmat bilan hamma odamga xabarini yetkazganligi boshqa oyatlarda ham ko'p o'rinlarda bu zikr qilingan yana bir ma'nosi hikmatun balig'o kalimasini yuqoridagi alloh taolo ularni iymon keltir keltirmaydigan qilib qo'yishligida yetuk hikmat bor kimnidir olloh mo'min qilganligida kimnidir olloh kofir qilib qo'yganligida hikmatun balig'o bor ya'ni yetuk hikmati bor alloh taoloni chunki olloh uni tarkibini bilgan yuqorida aytganimizdek pashshani tarkibini bilgan olloh unga axlatni berib qo'ygan asalarini tarkibini bilgan olloh uni asalga qo'ndirib qo'ygan gulga qo'ndirgan ollohni yetuk hikmati bormi ikki bir xil hasharotni ko'rinishi ham bir xil hasharotlarni ikki xil narsaga qo'ndirib qo'yganligida hikmati bormi hikmati bor yetuk hikmatlari bor ana shunga o'xshab kimnidir haqni ustiga kimnidir botilni ustiga qo'ndirib qo'yganligida ham ollohni yetuk hikmatlari bor balig'o degani yetuk degani keyingi oyatda olloh taolo aytadi mana ogohlantirishlar ularga foyda bermaydi nuzur kalimasini qarang nazir kalimasining ko'pligi degan ba'zilar buni ogohlantiruvchilar ko'pligi ham foyda bermaydi bu birinchi tafsir nima degani bu ming xil odam kelib ming xil uslubda gapirsin foyda bermaydi a nuzur ko'p degani ko'p ogohlantiruvchilar ikkinchi bir ma'nosi ogohlantirishlar o'zi ogohlantirishlar ko'pligi foyda bermaydi ya'ni, yani mingta odam kelsinda ming xil uslub bilan ming martadan aytsin baribir foyda bermaydi ikkala tafsir ham to'g'ri ogohlantiruvchilar ko'pligi ham foyda bermaydi ogohlantirishlar ko'pligi ham foyda bermaydi ya'ni oyatlar ko'pligi ham foyda bermaydi u oyatlarni aytuvchilar ko'pligi ham foyda bermaydi befoyda mana boshqa bir oyatda aytadi qul hujjatul aolloh ayting ollohni yetuk hujjati bor hammaga yetib boruvchi agar xohlasa o'zi sizlarni hammanglarni hidoyat qilib qo'yardi lekin nega unday qilmagan chunki yetuk hikmatlari bor endi xo'p nima qilishlik kerak bular bilan muomalani xulosasi olloh aytadiki ulardan yuz o'giring deydi mana bu juda ko'p shubha o'rni bundan <laughs> mazillatul aqdam desak ham bo'ladi qadamlar toylaydigan o'rin bu ulardan yuz o'giring degan alloh kimdir keladida mana shu oyatni olib shuning uchun ham bugungi kunda deydi mana ha deb talashib tortishavermaslik kerak deydi yuz o'girish kerak ularda qo'yish kerak baribir iymon keltirmaydi deyapsizlarku deydi mana olloh aytyaptiku yuz o'giring ulardan deydi rostdan shundaymi gapirmaslik kerakmi endi ularga masalan tortishmaslik kerakmi shubhalarini ayon qilmaslik kerakmi ularni shubhalar artilmaslik kerakmi yuz o'girdyapti alloh birinchidan mana shu oyatni imom qurtubiy tafsirida aksar ulamolarga nisbat berganlar va imom ibn javziy rahmaulloh o'zlarini zodil masir kitoblarida tafsirlarida aksar mufassirlarga nisbat berib aytganlarki bu va bunga o'xshagan yuz o'giring degan oyatlar tavba surasidagi qilich oyati bilan manzuh bo'lgan bekor bo'lgan yuz o'giring emas endi degan bekor bo'lgan qilich oyati tovba surasidagi kofirlarni qayda topsa o'ldiringlar degan oyat chunki qarang agar yuz o'girish kerak bo'lsa nimaga o'ldiryapmiz ularni olloh aytyapti tavba surasida kofirlarni qayda topsanglar o'ldiringlar degan qilich oyati o'sha agar yuz o'gir qo'y bo'ldi ollohni oldida javob beradi befoyda deyilsa nimaga olloh gapir gapir oxiri foyda bermasa o'ldir deyapti tovba surasida de keldi bu oyat qilich oyatida demak yuz o'girishga teskari kelyaptimi u oyat shug uchun ham bu meni gapim emas ibn ayyapman adu masir tafsirlarida aytganlar imom qrbiy <laughs> tavsirlarda shu yat tafsirini ochib qarang turibdi mana bu oyat va bunga o'xshagan yuz o'gir degan oyatlar mansuf bo'lgan bekor bo'lgan ya'ni makka davrida rasululloh sallallohu alayhi vasallam zaifliklari uchun vaqtinchalik yuz o'girish yuz o'gir degan olloh taolo vaqtinchalik chunki hozir kuchiniz yetmaydi boshqa narsaga shuning uchun to'xtab turing endi degan bu umumiy da'vat manhaji emas endi qiyomatgacha si shunaqa gapiring gapiringda foyda qilmasa keyin birdaniga haligi ke hikmat tunini kiyib oling degani emas bu bir tafsir lekin shunga qaramay emas degan ulamolar ham bor men ham o'zimizcha ojiz fikrimiz bilan mana shuni mansuh deb bilmaymiz rostdan mansuh emas bu oyatlar amal qilish kerak bu oyatlarga garchi yuqorida aytilgan katta olimlar mansuh degan bo'lsada mansuh emas bu faqat bu illatga bog'langan hukm illatga degani sababga bog'langan ya'ni ma'lum sabablarga ko'ra ma'lum vaqtga ko'ra yuz o'giriladi o'rnida yuz o'giriladi misol uchun qarang hozir ular oyni yani, bo'lib berilganliklarida yana qaysarlik qildi vaqtincha bo'lindi dedi to'g'rimi biz senga ishonishimiz uchun doim bo'linsin dedi doim bo'linsin endi rasululloh tabiiyki istardilar <laughs> doimoan bo'lib berishni istardilar ularga endi qarang agarda doimam bo'lib bersalar keyin quyoshni bo'lib ber desa quyoshni ham bo'lib bersalar keyin yerni bo'lib ber desa yerni ham bo'lib ber desalar bu narsani nihoyasi bormi nihoyasi yo'q bu narsani ularni maqsadi ergashish emas shuning uchun oxirigacha olib ketaveradi to'g'rimi alloh rasuliga yuz o'giring deganda ana shundan yuz o'giring ya'ni ularga mo'jiza ko'rsatib beraman deyaverishdan yuz o'giring da'vatdan yuz o'giring degani emas yoki ularni shubhasini artishdan yuz o'giring degani emas ularga shu mo'jiza ko'rsatib beraman deyaverishdan yuz o'giring mo'jiza ko'rsatib beraversangiz ular baribir iymon keltirmaydi lekin oxir oqibat borib ular halok bo'lishligi kerak bo'lib qoladi xolos olloh taolo oyatda aytgan qarang an an nursila bil ayati illa awwalun isrof surasining ellik to'qqizinchi oyatida keladi biz ha deb mo'jizalar jo'natavermasligimizning sababi ya'ni rasulullohga ya. avvalgilar chunki uni yolg'onga chiqarardi nima qilib yolg'onga chiqarsa desa mo'jizani yolg'onga chiqargandan keyin halokat tayin bo'ladi olloh aytyaptiki shu nodonlar halok bo'lib ketmasin deb mo'jiza jo'natmaymiz biz mana samut chunki mo'jiza talab qildi tuya chiqarib ber toshni ichidan dedi olloh shundoq toshni ichidan tuya chiqarib berdi solih alayhissalomga so'ymanglar halok bo'lasizlar dedi so'ydi tuyani kofirlar halok bo'ldi oxiri keyin olloh shundoq halok qilib ubori ko'ryapsizmi demak olloh bu de yerda hozir yuz o'giring ulardan deganligi siz ularni hozir burchakka qisgan sariz ularga mo'jiza ko'rsatib beravergan sariz ularni halokati yaqinlashaveradi ularni shuning uchun qo'ying mo'jiza ko'rsataman demang ularga yuz o'giring ulardan ana shu narsa gapirilyapti u da'vatni to'xtating ularga yoki ularni shubhalariga javob berishni to'xtating degani emas chunki menga qarang qur'onda yuz o'giring degan ana shu yuzlagan oyat bor tasavvur qilyapsizmi yuzlagan oyat mubolag'a emas bu sanang juda ko'p o'rinlarda yuz o'giring degan joyi kelgan endi menga ayting siz rasululloh shunaqangi qaysar bo'lganlarmi olloh yuz martalab yuz o'giring deyapti rasululloh yana davat qilaverganlar makkada o'n uch yil da'vat qildilar yuz o'girdilarmi biror marta ayting nuh alayhissalom to'qqiz yuz ellik yil da'vat qildilar biror joyda kofirlardan sukut qilib o'tirganini ko'rdingizmi balki kofirlar aytdiki qoluya nuhey nuh ey nuh jonga tegding juda ko'p tortishib yubording biz bilan jonimizga tegib ketding olib kel nimani ko'rsatsan boshimizga yog'dir shuni degan e'tibor bering oyatga nuh fa aksarta jidalana biz bilan ko'p tortishding tortishishni ko'paytirib yubording degan juda ko'payib ketdi tortishish degan oyat bu ollohni so'zie olib kel o'sha baloyingni jonga tegdingku degan ha nuh alayhissalom to'qqiz yuz ellik yil tortishganlar ko'p deb odamlar bezor bo'lgan hattoki rasululloh sollallou alayhi vasallam makkada o'n uch yil biror joyda jim bo'lib o'tirganliklarini ko'rdingizmi jim bo'lib o'tirmaganlari uchun kelib podshoh bo'lsang podshoh qilib qo'yaylik dedi xotin istasang uylantiraylik dedi senga mol kerak bo'lsa mol beraylik dedi qabila boshi bo'lsang qabila boshi bo'l dedi bu nimadan jim o'tirmaganlaridan nima shubha bo'lsa aritganlaridan endi sizga savol deyapman rasululloh shunaqa qaysar bo'lganmilarki olloh qur'onda yuz martalab yuz o'giring desada rasululloh yuz o'girmay da'vat qilaveradilar agarda hozir da'vatdan yuz o'gir degan ma'noni tushunsangiz oyatni ana shunaqa ma'no chiqib qoladi odamlar nima desa shubhalarni chiqaraversin siz bo'lsa yuz o'girib o'tiraverishingiz kerak befoyda deb agar shu maqsadda tushunadigan bo'lsangiz oyatni hozir rasululloh ollohni so'ziga amal qilmagan degan gap chiqib qoladi chunki olloh yuz martalab yuz o'giring deyapti rasululloh yuz o'girmayyapti baribir tinimsiz da'vat qilaveryaptilar demak da'vatdan yuz o'girilmaydi foyda qilmagan taqdirda ham shubhalarni aritishdan yuz o'girilmaydi foyda qilmagan taqdirda ham nimadan yuz o'giriladi yuz o'girish ularni yuqorida aytilgandek iymon keltiradi deb o'ylayverishdan yuz o'giriladi iymon keltirilmaydi lekin shubhalar artilinadi va ana shuni bilingan zahoti u bilan pachaklashishdan yuz o'giriladi ya'ni masalan bir mavzuda muayyan mavzuda tortishdik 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 qaradingiz gapga kirmayapti bo'ldi tushunarli deysizda ketasiz lekin shubhani artib ketasiz u umuman unga gapirma degani emas misol tarzida aytami hozir hozir qarang bir masala fiqhiy oddiy bir masala yoki aqidaviy masala bo'lsin ham mana matrudiylarni fikri to'g'rimi ollohni masalan <laughs> ismi sifat borasida yoki muhaddislarni fikri to'g'rimi masalan ollohni qo'li degan masalada de. yoki olloh ashga ko'tarilishi degan masalada de. qaysini fikri to'g'ri bu masala shunaqa masalaki tortishuv tugamaydi tushunyapsizmi tortishuv tugamaydi ichkariga ketgandan ketaveradi yani ana shunda nima deysiz siz kelasizda de, meni e'tiqodim shu muhaddislar fikri olloh arshni ustida ollohni qo'li bor o'ziga loyiq suratda va hech narsaga o'xshamagan holatda deysiz va hokazo isbotlaysiz mana dalil mana oyat seni shubhangga mana javob deysiz bo'ldi bas endi shuni maydalashib ich ichiga kiravermaysiz u unday deydi siz bunday deysiz u unday deydi siz bunday deysiz yo'q unaqa emas ana shu yerda to'xtaysiz ana shu yuz o'gir degani baribir u tan olmaydi o'zini aqidasini to'g'ri deb o'ylaydi uddi shunday fiqqiy masalada ham qarang masalan ominni jahriy aytish masalasi imom buxoriyda ato roziyallohu anhudan tobiindan taliqon rivoyat turibdi imom buxoriydagi muallaqotlar jazm siy'asida kelganda sahih o'rinda turadi ominni jahriy aytishlik haqida men kelaman buni dalil deyman kimdir keladida de maxfiy aytishdi uni dalil deydi buni yolg'on deydi ana shunda men o'zimnikini aytaman deb bas qilaman bo'ldi bu nihoyasi yo'q masala uni <tuk> tagi yo'q uni tomiri yo'q uni oxiri ketaveradi u taom taolmaydi baribir sizni yo'lingiz haqligini ana shundan <tuk> yu> yuz o'girasiz endi qarang bu odam har kuni bitta mana shunaqangi shubhani ko'tarib chiqaversa botil ahli u bitta shubhasiga siz javob berganingiz uchun endi boshqasiga yuz o'girishingiz kerakmi yo'q ana shunda ko'pchilikda aytyapmiz mazillatul aqdam qadamlari toylaydigan joyi o'ylaydiki siz bitta odamni bitta shubhasiga raddya qildiz u tan olmasa bo'ldi endi u odamdan yuz o'girishingiz kerak deb o'ylaydi unday emas deyapman siz u odamdan yuz o'girmaysiz u odamni tan olmayotgan mana shu shubhasidan yuz o'girasiz lekin ertaga bu odam yana boshqa bitta shubhani ko'tarib chiqsa uni endi u shubhasiga yana javob berasiz uni tan olmasa keyin bundan ham yuz o'girasiz indinga boshqa shubhani ko'tarib chiqadi unga javob berasiz uni tan olmasa yana yuz o'girasiz indinsiga yana boshqa shubhani ko'tarib chiqadi unga ham javob berasiz uni tan olmasa keyin undan ham yuz o'girsiz va hokazo yuz o'girish kayfiyati ana shunaqa bitta masalaga bu uch quyrug'i yo'q qilib javob berib qo'yasizda keyin bo'ldi deb o'sha odamdan bir yo'la yuz o'girib olmaysiz bu odam ta olmaydi ekan har bitta shubhasiga bitta bittadan javob berib keyin u bilan maydalashishdan yuz o'girasiz dalil bu narsaga qur'on mana sehrgar desa yuz o'girmadi javob berdi sehrgaremas degan narsaga folbin desa rasulullohni yuz o'girmadi javob berdi emas mana dalil dedi shoir desa yuz o'girmadi javob berdi mana dalil shoir emas dedi o'tgan odamlardan rivoyat qilyapti desa javob berdi o'tgan odamlardan rivoyat qilgan yo'q o'qishni bilmaydi yozishni bilmaydi rasululloh deb javob berdi ko'ryapsizmi kofirlardan yuz o'giring deganda olloh o'zi javob berdi lekin mana bir masalada maydalashib ketaverishdan yuz o'giriladi lekin umumiy olganda bitta shubhadan o'zi yuz o'girib qo'yilmaydi unga javob beriladi shung uchun ham olloh deganda ana shu ma'noni tushunishimiz kerak ulardan yuz o'giring u kunda chaqiruvchi juda xunuk narsaga chaqiradi o'shanda biladilar ular deyapti bu nima degani endi ya'ni mana bu yuqoridagi ma'noni tasdig'iki shar'iy oyatlarni da'vatchilarini gapini eshitmaganlar ertaga kamniy da'vatchilarni eshitishga majbur kavniy da'vat degani yuqorida aytganimizdek ollohni balosini dunyoda shar'iy oyatlar bilan da'vat qilayotgan da'vatchini eshitmagan odam ertaga quloqlarni yirtaydigan isrofilni da'vatini eshitishga majbur u kunda da'vat qiluvchi da'vat qiladi deganda kim bu da'vat qiluvchi isrofil alayhissalom deyilgan bu da'vatchi isrofil alayhissalom ya'ni bugun dunyoda shar'iy da'vatchini eshitmagan ertaga isrofil alayhissalomni chaqirig'ini eshitadi nima qilibdi uni chaqirig'ini <laughs> eshitsa hamma ham eshitadiku desangiz yo'q u kishi ularni yomon juda judayam xunuk narsaga chaqiradi ya'ni jahannamga chaqiradi bugun sizni jannatga chaqirib baqirgan odam sizga baqirig'i yoqmasa shuni bilib oling sizni jannatga kir deb baqirgan odamni baqirig'i sizga yoqmasa bugun ertaga shunaqangi baqiriqni eshitasizki bu da'vatchilarni da baqirig'i hech narsa emas uni oldida isrofilni baqirig'ini eshitasiz isrofil alayhissalom degan davatchini baqirig'ini qulog'izni yirtadigan qilib lekin endi sizniu jahannamga chaqiradi u kel endi deydi mana dunyoda seni baqirib jannatga chaqirganini eshitmadingmi endi baqirib jahannamga chaqirilsin mana bu <yum> kunda da'vatchi isrofil chaqiradi nimaga shunday narsaga chaqiradiki nukur nukur degani judayam yomon munkar narsaga chaqiradi ya'ni judayam qo'rqinchli narsaga chaqiradi jahannamga chaqiradi azobga chaqiradi nukur degani fazi qo'rqinchlik degani qo'rqinchlik jahannamga qarab chaqiradi bugun shuning uchun ham o'zicha da'vatchilarni qattiq da gapirishligini yoqtirmaydigan odam bo'lsa agar bu o'ziziga ziyon shuni bilib oling ertaga undanda qattig'iga chaqirilasiz keyin lekin kech bo'ladi bu ollohni bir sunnati inson ertaga qattiq gapni eshitmasligi uchun bugun qattiq gapni eshitishi kerak ertaga baqiriqni eshitmaslik uchun bugun baqiriqni eshitish kerak yoqmasa ham odamlarga hozir yoqmaydi buncha baqiraverasizlar deydi hammani urishib deydi masalan ertaga baqirilmang deb baqiryapti sizga ertaga jahannamga qarab chaqirilmang deb sizga baqiryapmiz jannatga qarab chaqirib baqiryapmiz sizni sizni yomon ko'rgandan emas bu ular ko'zlari qo'rquvda bo'lib mana baqiriyib chiqadilar qabrdan isrofilni chaqirig'idan yuraklari yorilib qabrdan chiqib keladilar xuddiki ular yer tagidan chiqib kelayotgan tarqalgan chigirtkalardek bo'lib ajdas ya'ni qabrlardan chiqib keladilar muhtiina ana chaqiruvchiga ijobat qilib chiqib keladilar unda kofirlar aytadilarki bu bugun judayam qiyin kun deydilar bu bugun judayam qiyin kun deydilar ya'ni oyatda ko'zlar qo'rquvga to'lgan degan joyiga e'tibor beraylik demak ko'z qalbni oynasi insonni qalbida nima borligini ko'zidan bilasiz qiyomat kunida kofirlarni qanaqangi yuragi yorilib ketayotganligini ko'zidan bilasiz bugun dunyoda ham shuning <laughs> uchun ham bir odamni ko'zi olma tegsa qalbi bejo degani bu odamni haq ahlini ko'zi vazmin bo'ladi qarasangiz insonni qalbida haq bo'lsa ko'zida nur bo'ladi odamni qalbida botil bo'lsa ko'zi bejo bo'ladi ko'zi o'ynaydi <laughs> <laughs> unga dalil mana qiyomatda ham shuning <laughs> uchun ham kofirlarni qarasangiz ko'zlari qo'rquvda minal ajdas ular qabrdan chiqib keladilar ajdas qubur degani qanaqa qilib chiqib keladilar muntashir har tomonga qarab tarqayotgan chigirtkadek bo'lib chiqib keladilar tashvihni qarang ham ajoyib bugun internetda chigirtkani tuxumlash jarayonlari bor videolari ko'ring <laughs> shu gaplarga olib mana shu narsani qo'ying kerak bo'lsa video qilib tarqating judayam bir ajoyib tabirda olloh ishlatgan bir <laughs> chigirtka <laughs> saksontaga yaqin tuxum qo'yadi saksontaga yaqin <messizlik> bitta teshikka qo'yadi o'sha tuxumni haligi chigirtkalar haftalab yotadi tuxumida keyin ular yer chiqib kelishligini qarasangiz bitta teshikdan urilib turtilib siqilib bir birovini tepib chigirtkachalar chiqib kela boshlaydi yaltirab yaltirab oppoq oppoq saksontaga yaqin chigirtka chiqib keladi bitta teshikdan subhanalloh ko'ryapsizmi qiyomatda bir go'rdan nechta odamlar tirilib chiqishligiga tashbih qilinyapti o'xshtirilyapti odamzod ko'p chunki qancha qancha million million milliard milliard odamlar ko'mib yuoborilgan yerga bir qism tuproqdan tasavvur qilyapsizmi qancha odam tirilib chiqib keladi ertaga ana shu chigirtka bitta teshikdan saksonta chigirtka chiqib kelishligiga o'xshatiryapti ular bir birini tepib chiqib kelishligini qarang chig'irtkalarni qiyomatda ham odamlar ana shunaqangi bir birini tepkilab ustma ust bo'lib ko'zlari jovdirab qabrlardan chiqib keladilar yana yer tagidan chigirtka tuxumidan chiqib kelishligini inson qabrdan chiqib kelishligiga tashbih qilinyapti qarang bu insonlarga voqelikdan bitta dalil nimasiga ajablanasan qiyomatni mana chigirtkani tuxumi go'rdan chiqib kelyaptiu ertagadan ha xuddi shunday seni tuxuming ham ertaga go'rdan chiqib keladi endi ularni tarqalishligini qarasangiz chigirtkalar shundoq tuxumdan chiqqandan bir xil tomonga qarab keta boshlaydi hammasi uni shu miyasida ana shunaqangi narsa o'rnashtirilgan bir xil tomonga qarab yugura boshlaydi xuddiki mana toshbaqalar qarasangiz tuxumdan chiqib kelganda bir xil hammasi dengizga qarab yugura boshlaydi qiyomatda odamlar ham go'rdan chiqqandan keyin isrofil chaqirgan tomonga qarab yugura boshlaydi beixtiyor bugun haqqa qarab o'z ixtiyori bilan yugurmagan odam shuni bilib oling haq da'vatga qarab bugun da'vatchilarga o'z ixtiyori bilan yugurmagan odam ertaga isrofilni chaqirig'iga oyoq qo'llari o'ziga bo'ysunmagan holda toshbaqa tuxumdan chiqib kelganda dengizga qarab yugurgandek chigirtka tuxumdan chiqib kelganda bir ma'lum tomonga qarab yugurgandek isrofilni chaqirig'iga qarab yuguradi to'g'ri jahannamga qarab yuguradi bugun da'vatchilarga qarab jannatga qarab yugurmagan odam ana shuning uchun ham qiyomatda da'vatchiga qarab bo'ynini cho'zib yuguradi hammasi bugun bo'ynini cho'zmaganlar muhtein bo'ynini cho'zish degan joyini qarang bu ham o'sha chigirtkada ajoyib bir o'xshashlik bor tuxumdan chiqayotganda oyog'i bilan yerni itarib tepaga qarab bo'ynini cho'zaveradi yarmi yerda yarmi tashqarida tepaga qarab chiqqisi kelib bo'ynini cho'zaveradi muhtein degan ana shu qiyomatda insoniyat go'rdan chiqqanda ham ana shunaqa bo'lar ekan qabrdan chiqyapti inson yarmi qolib ketgan yer tagida ustidan minglagan odamlar uni bosib yotibdi ana shunaqa qilib chiqmoqchi bo'lib tepaga qarab harakat qilaveradi degan mu shu nimaga chiqqisi kelaveradi chunki uni majburiy chaqirilmayapti mahsharga qarab dai isrofil chaqiryapti uni yaqulul kafirun kofirlar ana shunda kunda aytadilar asir bugun judayam qiyin kun deydilar chunki go'rdan chiqishni o'zi bir qiyin bitta teshikdan saksonta chigirtka urilib turtilib ezilib chiqqaniga o'xshab bitta qabrdan minglagan minglagan ehtimol millionlagan odam izdihomda urilib turtilib chiqishligi kerak maqsharga qarab kofirlar bugun judayam qiyin kun deydilar lekin olloh buni mo'minlarga oson qiladi amaliga qarab chunki mana muddasiya surasini tafsirda ham aytdik boshqa oyatlarda ham aytdik kofirlarga qiyin kun u ammo mo'minlarga olloh uni osonlashtirgan kun bo'ladi inshaalloh surani tafsirini keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz xullas mana shu yerda birinchi qismini tugatdik bugungi mavzuyimiz nima bo'ldi haq kelganda uni qarshisida shubhalar keltirayotgan odamlarni rengin qilindi ularni kasalligi qayerdaligi fosh qilindi u bahona ekan ular uni tushunmadim degani yoki bir dalil so'ragani sizdan asli illat havoi nafs ekan odamni havoi nafsini xohishlari haqqa to'g'ri kelmayotganligi asl sabab ekan ulardan yuz o'girish kerak ekan yuz o'girish qanaqa bo'lishligini tushuntirdik yuz o'giriladigan joyi bor ekan yuz o'girilmaydigan joyi bor ekan keyingi darsda endi mana to'qqizinchi oyatdan o'tgan ummatlardan mana shunaqangi sarkashliklar misollari keltiriladi buni keyingi darsda inshaalloh davom ettiramiz <laughs>